chiqdi nurbek mana shu <coughs> e'lon berilganda uni matnini o'sha bir sidirab ko'rib chiqishingiz <coughs> kerakda matniga o'sha chiroyliroq qilib deylik masalan <coughs> qisqa matnlar bilan berib ya'ni o'zi nima to'g'risida gap bo'ladiy muxlislarga yana ham qiziqroq bo'lishi uchun ya'ni bunaqa oddiy chiqib <coughs> qolishi <coughs> bu juda yam quruq bo'lib qolyapti assalomu alaykum hurmatli muxlislar demak fikrat tahliliy dasturining navbatdagi soni efirda ushbu son ham tarixga bag'ishlanadi shonli tarixga zafarli yurishlar mana shunga bag'ishlaydi axir biz imperiyalar tashkil qilgan hududda tug'ilib o'syapmiz hurmatli muxlislar salohiyatli o'lka salohiyatli o'lka birgina zahiriddin muhammad boburning tuzgan imperiyasi to angliya hindistonga kelib bosib olmaguncha davom etdi uzoq davom etgan turkiylarning imperiyalaridan biri hisoblanadi to'g'rimi ixtiyor aka assalomu alaykum vaalaykum assalom juda yam to'g'ri haqiqatdan ham bobur bu dilbar shaxs edi o'ha javoharlar nero atgan hind hind insonlari aytyapti eng yirik namoyandalar siyosatini bobur zahriddin muhammad bobur haqida o'sha juda ko'p masalan ko'rsatuvlar qilingan buni endi chuqur kirib o'tirmaymiz bugun asosan shu hindistonga yurishini ko'rib o'taylik keyin aka keling birinchi savol nega hindistonni tanlagan bobur nega eron emas nega xitoy xitoyniemas nega yuqoriroqda shimolga qarab dashti qipchoqqa qarab yurmagan endi afsuski endi bilmadim afsuski deyishga haqqimiz bormi yo'qmi o'sha bobur eronga yurish qilmagani sababli u yerda safafiylar safafiyllar katta saltanat o'rnatgan qudratli u yoqqa endi kuchi yetmasligi aniq chunki turk usmonlilar hatto o'sha safafiylarni to'liq nima qilolmagan yeng olmagan maran nahr o'rta osiyoda bilasizlar mm -hmm. shayboniylar o'zi shayboniylardan yengilib zahriddin muhammad bobur o'sha afg'onistonga ketishga majbur bo'ldi endi xitoyga nega xitoyga emas chunki o'sha endi afg'oniston orqali ba nurbek ham mana so'rayotgandi nimaga hindiston o'sha yerdan xitoyga o'tmagan u e, yer e, tog'lar bor o'tish oson emas bilasiz u yerda u alp emas u alpdan ikkita keladi deyarli hmm. yetti sakkiz kilometrli tog'lar dovonlar e, ham xitoy bilasizlar qudratli imperiya xitoyni olish o'zi bo'lmaydi endi amir temur ham bormagan yani. to'g'ri shuning uchun endi asosan yurish hindistonga bo'lgan chunki hindiston to'g'ri hindiston ham kichkina saltanat emas lekin o'sha paytda hindistonda juda ko'p o'sha davlatlar kinyazliklar Hmm. asosan tarqoq ixtiyor mm -hmm. aka aytadiyu olsa bo'ladi deydi ha olsa bo'ladi o'zi zahiriddin muhammad bobur o'sha hindistonga yurish qilib ketayotgan paytda darvishlardan biri so'raydida darvishlar ko'p yuradiyu o'sha nimalar endi musulmon o'sha lashkari musulmon armiyasi shunda boburga qarab aytadida bir darvish bularni qanday yengamiz qanday yengish mumkin bularni deganda zahiriddin muhammad bobur aytgan ekanki ular o'zbeklar emas ular o'zbeklar ular yani, ula, <coughs> emas ularni yengsak bo'ladi ya'ni ular u xon askarlari emas demoqchi ular o'sha shayboniylar emas ularni yengsak bo'ladi demak shayboniylarni yengib bo'lmasligini bobur ham e'tirof qeldi chunki bobur bir necha bor yutqizdida endi unisi ham bunisi ham ajdod albatta ajdodlarimiz o'zi o'sha xon shayboniyxon khan, xondan yengilishi ham bejiz emas edi haqiqatdan shayboniylar taktik jihatdan kuchli edi hammasidan edi o'sha muhammad xonning o'sha bir ming besh yuz o'ninchi yil marf qalasida ham o'sha halok bo'lishi u ham nima deydi hiyla natijasida olib chiqadiku uni ya'ni o'sha shaybo endi buni keyinroq bir yaxshiroq ko'rib o'tsak ham bo'ladi yo boshqa tarixchilar yoritsa bo'ladi xonni o'sha xotinlaridan ay bittasi aytadiki sizday o'zbek xonlariga yarashmaydi qamalda qo'rqib o'tirish o'zbek <laughs> xonlariga yarashmaydi biz o'zbeklar jang qilib jang jangovar xalqmiz shuning uchun bu yerda yashirinib o'tirishingiz yarashmaydi degandan keyin deb malikalardan biri malikalardan bittasi aytadi shunda xon jangga o'sha chiqadida kam sonli armiya bilan boyagi ismoil safafeyni tuzog'iga tushib qoladi juda va halok bo'ladi mana shu xonning o'sha nima bo'lishi vafoti ya'ni o'sha nima deydi xiyonat hiyla natijasida halok bo'lishi albatta bu tariximizni eng fojiali nuqtalaridan bittasi agar xon o'sha agar halok bo'lmaganida o'zbeklar bemalol balki eronni ham to'liq qo'lga kiritish yana amir temur davlatini qayta tiklash bemalol bemalol tiklashlari chunki shayboniylarda bunga qattiq urinish va ishtiyoq bor edi shunday xonda talant iste'dod ham katta edida u harbiy san'ati juda katta edi u u o'zini bekorga o'sha nima qilmaganku xalifa ururahmon imom uz zamon yana iskandari son hamma tomonlama u kishi hamma tomonlama bori din din tarafdan ham um, ulamo edi haqiqiy katta hamma taraf she'r yozardi shoir edi ham haqiqiy jangchi edi haqiqiy jangchi jangchiedi xondagi xususiyatlar uncha munchasida yo'q <laughs> edi lekin afsus endi uzoq vaqt buni o'rganilmayap afsuski o'sha u halok bo'lgandan keyin uni o'sha boshini kestirib nima qilib ismoil safafey juda yaxshi ish qilmaydida o'shanda turk sultoni sulton salim yovuz ya'ni sulton sulaymonning o'sha padari buzurukvorlari o'ch olaman hali degan ekan mana shu ishi uchun ya'ni shayboniylar bilan juda katta ittifoqda hmm. edi usmoniylar va safafiylarga qarshi keyin o'sha hammaga ma'lum chaldiron jangida o'chni oladi rostdan <laughs> <astanam, çaldıran> ham chaldiron jangida <laughs> undan uh, <Safafil gülüyor> keyin undan keyin shayboniy xonning vorislaridan bo'lgan ubaydillaxon <marqaladim. gülüyor> <laughs> ham eronda juda zahriddin muhammad bobur o'sha bilasizlar bir ming to'rt yuz sakson uchinchi yili o'n to'rtinchi fevral kuni o'zimizni uh, andijon shahrida tug'iladi Iı, bu kishi asli bobur mirzo ikkala tarafdan ham buyuk o'sha nimalarga sarkarda buyuk jahongirlarning haqiqiy nabirasi ikkala taraf ota tarafdan ham hmm. ona tarafdan ham ota tarafdan o'sha hazrati amir temur sohibi qiron ona tarafidan chingizxonga borib taqaladi begonasi <laughs> yo'q ha bu haqiqiy o'zi ikkala tarafdanyasarkar yani, haqiqiy sarkarda shunday amir temurning bilasiz miron shoh degan o'g'illari bo'lgan o'sha şey, miron shohdan o'zi kelib chiqishi o'sha şey, miron shohdan zahriddin muhammad boburning miron shohning o'g'li o'sha sulton muhammad mirzo bo'lgan sulton muhammad mirzoning o'g'li abu said mirzo bo'lgan abu said mirzoni ham mana tarixchilarimiz yaxshi biladi tarix shinavandalari uh, bu qudratli sultonlardan temuriylarni o'sha amir temurdan keyin o'sha yaxlitligini deyarli saqlab turgan yirik sultonlardan biri o'sha abu said mirzo bo'ladi abu said mirzo keyinchalik o'sha saltanatini o'g'illariga bo'lib beradi shunda farg'ona viloyati ya'ni farg'ona hozirgi hmm. farg'ona nimasi zahriddin muhammad boburning otalari umar shayx mirzoga o'sha tegadi hmm. va umar shayx mirzoning o'sha to'ng'ich o'g'li bu zahriddin muhammad bobur endi yani bu bu tarixga juda chuqur kirib e, nima qilib o'tirmaymiz masalan pirimqul qodirovni o'sha yulduzli tunlar asari yoki bobur haqida boshqa asarlar o'qishni o'zi kifoya endi albatta bu asarlarda to'liq tarixiy nimaga endi yuz foiz deb al qilib bo'lmaydi aniqlik lekin baribir keng yoritilgan e, ona tarafidan bilasiz e, bu chingizxonning e, o'sha o'g'li chig'atoylarga borib chig'atoyning nimalariga ulus e, nimasiga borib taqaladi chig'atoyning e, e, to'qluq' temur degan o'sha e, e, nimasiga borib taqaladi undan keyin e, o'sha e, bular avlodlari sherali o'g'lon va sulton uvaysxon degan o'sha o'sha chingizxonning avlodi sulton uvaysxonning o'g'li yunusxonning qizi qutlug' nigorxonim qutlug' nigorxonim o'sha yunusxonning qizi bo'lgan ya'ni onasi zahriddin muhammad boburning onasi bilasizlar o'n bir o'n ikki yoshlarida otadan yetim qoladi zahriddin muhammad bobur o'sha mana hozir sh namangan viloyatida axsi kentmi axsi kent, kent borku o'sha tarixiy nima shu yerga borishlaringni bir agar iloji bo'lsa boringlar ajoyib nima biz o'tgan yilmi undan oldingi yil bir bordik juda judayam zo'r nima qilib qo'ygan ekan men o'sha yerda so'radim nimalar gidlar nimalardan so'radim shu umar shayx mirzo qaysi nimadan uchib tushgan haligi kaptaro fojiali ular aniq ko'rsata olmadi joyini agar tarixchilar mana shu ish bilan chuqurroq yondashsalar yaxshi bo'lardi evet. o'sha qaysi nimada min minoradan uchib tushgan va halok bo'lgan va natijada o'sha bir ming sakkiz yuza bir ming to'rt yuz uzr bir ming to'rt yuz to'qson to'rtinchi yili zahriddin muhammad bobur farg'ona o'sha viloyatiga hukmdor ya'ni bo'ladi uh, bir ming besh yuz o'sha to'rtinchi yilgacha bu o'sha farg'onaning hukmdori bo'lgan uh, undan keyin o'sha ma'lum o'sha samarqandga yurishlari uh, bir ming besh yuzi bir ming besh yuz o'n bir o'n ikkinchi yillarda o'sha movoraun nohir hukmdori bo'lgan amir temur umuman bu e, bu kishi o'sha e, temuriylarning oxirgi bir zabardast e, sarkardalaridan ya'ni oxirgi zabardast vakillaridan biri edi ya'ni sulton husayin bayqaror vafotidan keyin rostdan ham o'sha e, temuriylar sulolasini bir katta vakili aynan zahriddin muhammad bobur edi e, lekin o'sha e, nima uchun bu boburiylar saltan e, keyinchalik bu hindistonni oldiku g'ayratxo'ja hindistonni olib mm -hmm. u yerda saltanat tuzdi va bu saltanat boburiylar imperiyasi buni butun dunyo butun tarix butun jahon tarixi buni bilasiz великий buyuk mogollar imperiyasi mm -hmm. deb buyuk mog'ollar imperiyasi deb ataydilar endi bu albatta bahsli nima bahsli haligi mavzu buni tarixchilar endi ko'proq yoritish kerak rostdan ham o'sha yerni dunyoga biz boburiylar saltanati deb atashni o'rgatishimiz kerak albatta kerak bo'lsa talab qilishimiz kerak talab qilishimiz kerak buning uchun endi talab qilganda foyda yo'qda chunki ular e, bo'lmasa yaratda bir narsa ko'rsatdi deydi masalan uning uchun Film biz ilmlar yaratish kerak filmlar asarlar yaratishimiz kerak o'shandagina ular tan oladida albatta uni biz masalan rus tarixchilari mana buyuk mo'g'ullar deb ko'rsatgani ko'rsatdi masalan boshqa ishlar qildi albatta ular buyuk mo'g'ullar deb ataydi endi bilasiz shayboniylar bilan munosabati o'sha zahiriddin muhammad boburning shayboniylar bilan munosabati juda judayam murakkab bo'lgan shayboniyxon buni bir necha bor mag'lubiyatga uchratadi eng qizig'i bular yana qarindosh bo'ladi albatta qarindosh qarindosh mana o'sha shayboniyxon ham buning o'sha ona tarafi o'sha boyagi yunusxonlar ham bitta chingiziylardan chingiziylardn hmm, endi taxt talash bo'lgandan keyin albatta nima bo'ladi endi kerak bo'lsa aka uka taxtatalashib turganda bunaqa uzoq qarindoshlar hattoki boburning <coughs> xolasi chingizxonni ayoli ham bo'ladi shu darajada shunday chingizilarning nimasi bo'ladi to'ppa to'g'ri taxminan e, bir ming besh yuz o'sha o'n ikkinchi o'n to'rtinchi yillardan boshlab nimada boshlanadi e, nima endi to'liqroq yoritib o'taylik bir ming besh yuz to'rtinchi yili zahriddin <laughs> muhammad bobur qobulni egallaydi qobulni egallaydi qobulda ham masalan o'sha zahriddin muhammad o'zi aslida afg'oniston ham bilasiz nimaga te temuriylarning mulki edi albatta qobul ham nimasi ham mulki edi e, bu yerda uning amakivachchalari o'sha hukmdorlik qilgan afg'onistonda masalan e, bu yerda afg'onistonda <coughs> uning amakilari hukmdorlik qilgan ammo Iı, bu bosib olishdan oldin buning amakilari u yerda nima deydi o'sha juda yam zaiflashib qolgan ekanda u yerda o'sha boshqa hmm. o'sha afg'on beklari deyarli o'zini siyosatini yuritib kelgan afg'on beklari siyosatini yuritib kelgan bu yerda u asa, endi osonlik bilan olgan deb bo'lmaydiku masalan ikki yuzta askari bilan olgan deyishadi endi bilmadim balki askarlar soni ikki yuzta bo'lgani bilan o'sha afg'onistondagi beklar baribir boburni qo'llab quvvatlagan bo'lishi kerak albatta chunki buni amakilari hukmdor bo'lgandan keyin u yerda baribir o'sha temuri ya'ni sünlere. legitimlik bor legitimlik bor <laughs> shuning uchun bobur menimcha osonlik bilan egallagan o'sha muqimbek degan bek bo'lgan ekan bu afg'onlardan bo'lishi kerak menimcha agar tarixchilar chuqurroq biladiganlar bo'lsa buni aniqlab aytib beradilar shu muqimbek mahalliy o'sha feodallardan bo'lgan muqimbekni u ag'daradida o'rniga o'sha afg'oniston ya'ni qobulni egallaydi bir ming besh yuz to'rtinchi yilda keyin xabarlaring bor o'sha bu yana o'sha bir ming besh yuz o'ninchi o'n birinchi yillarda shayboniyxon nimasidan keyin fojiasidan keyin bu yana samarqand va buxoroni egallashga muvaffaq bo'ladi afsuski bu yerda boburni o'z kuchi baribir kamlik qilardi u o'sha ismoil safafiy bilan ittifoq tuzishga majbur bo'ladi endi bu hamma xabari bor o'sha ismoil safafiyni yuborgan haligi nimasini kiyadi haligi sallasini bu mahalliy aholiga yoqmaydi o'sha haligi ha. <laughs> nimasida ham bor mana yulduzi tunlarida ham aytadiku kiymang kiyinmang deydiku ki boburga mana zahriddin muhammad boburning o'sha hozirgi o'sha hozirgi musavvirlar chizgan surati <laughs> afsuski o'sha shiyalar bilan ya'ni o'sha safafiylar bilan ittifoq tuzgandan keyin baribir ko'ryapsizmi diniy nima katta rol o'ynaganda g'ayat ayniqsa o'rtasida yani. mahalliy aholi ko'ryapsizmi samarqand ham o'sha buxoro hamma o'rta barcha shaharlari bu sof sunniylik ya'ni shiyalarni qo'llab quvvatlamasligini shundan ham bilsa bo'ladi bu shaharlar aholisi demak hmm. deyarli turkiylar ko'pchilikni tashkil qilgan asosan shuning uchun e, samarqand va buxoroda o'sha zahriddin muhammad bobur bor yo'g'i yetti oygina yana bu oxirgi uchinchi marta egallash edi samarqand buxoroni u o'zini podshoh deb e'lon qilishga haqli edi chunki u temuriylarni bosh baş, chunki boshi husayn bayqarodan keyin eng boshi shu zahriddin muhammad boburga o'tgandi natijada o'sha yetti oy o'sha hukmronlik qildi va bu yerda xalq uni qo'llab quvvatlamadi ya'ni hmm. xalq shayboniylarni yana o'sha şey, kelishini istadi va shayboniylar bundan foydalanib shayboniylar yana hujumga o'tadilar va o'sha şey, mashhur o'sha şey, ko'limalik jangida zahriddin muhammad bobur tormor qilinadi undan keyin o'sha bilasizlar najmisoniy boshchiligidagi katta qo'shin e, boburga yordam sifatida jo'natilgan edi lekin aslida bu e, ismoil safafiyning boburni o'sha ko'proq nima deydi vassal sifatida de ko'rishi ya'ni boburni bir qo'g'irchoq hukumat sifatida ko'rishi ya'ni bu yerda asosan o'sha nimalar safafiylar endi fors qo'shinlari o'sha eron qo'shinlari bu yerda o'sha so, hukmronlikni o'rnatish edi maqsad najmisoniy boshchiligidagi o'sha so, aytishlaricha yetmish mingdan oshiq o'sha so, nima o'rta osiyo shaharlarini so, egallaydi shu so, mavrun nahrda ayniqsa so, qarshida bular qattiq qirg'in qiladilar bu fojia haligacha masalan o'sha so, qashqadaryo xalqi menimcha hozirgacha shu munosabat sal yomonroq o'sha forsiylarga nisbatan chunki yeah, ular boburga yordam berib biyar, beramiz deb kelib qarshida <coughs> katta qirg'in o'tkazadi buni zahirdin muhammad bobur ko'rib ham o'zi ham afsuslanadi Al, albatta o'sha bobur o'sha yerda axir bo'lib ham amir temurning buning bobolarini hmm. eng katta bobosi markaziy osiyoda kerak bo'lsa dunyoda eng katta imperiyalardan birini qurgan inson amir temurning tug'ilib o'sgan joyiga kelib bular katta qirg'in o'tkazadi shunday ya'ni boburga yordam ma'nosida to'ppa <coughs> to'g'ri E, buni qarangki o'sha nimada g'ijduvon jangida ham aslida bobur balki o'sha shayboniylar bilan nima ham tuzgan bo'lishi mumkin bo'lishi mumkin balki o'sha e, najmisoniyni bu jangda tashlab ketgan degan versiyalar ham borku bu ham bo'lishi mumkin chunki bobur haqiqatdan bu jangda deyarli qatnashmagan hisob u jangda chekinadi va o'sha bizning o'sha buyuk bahodir sultonimiz ubaydulla sulton shayboniylardan sybonyxi xonning jiyani o'sha nima safafiylar qo'shinini butunlay tormor qiladi haqiqatdan bu buyuk g'alabamiz edi buni yoritish kerak ko'proq bu haqida yana alohida bu haqda film qilish kerak mana asarlar yozish kerak bu tariximizni buyuk bir nimasi yoraka endi mana tarixchilarimiz bor mana sizlar bor sizlar umuman ijodkorlarimiz bor endi yana bir takrorlash bo'lsa ham aytamiz hatto prezident ham aytyaptida bu narsani voy o'zimizani qahramonlarni tanitish kerak deyapti shunday endi shuncha da'vatlar bo'lyapti o'ylaymizki bir natija berib qoladi to'ppa to'g'ri o'sha jangni men doimo o'ylayman mana shu jangni yoritish kerak kattaroq osha g'ijhduvon jangini bu misli ko'rilmagan o'sha g'alaba edi haqioq o'zi umuman osiyodagi o'zbeklar hukmronligi shunday shunday u juda katta yo'l ochgan bu shunday to'ppa to'g'ri oradan ozgina o'tib u yoqda choldaron jangida qarang <laughs> ikkita katta g'alaba bo'ladida turkiy nimalarni albatta endi to'g'ri ismoil safafo ham turkiy edi buni hamma nima qiladi endi o'zi qizig'i ha, hamma turkiy edi o'zi o'zi u paytda turkiylarning saltanatlari edi qarang bahaybat imperiyalar turkiylarni o'l afsuski e, mana shu imperiyalarkeyin sekin sekin yo'q qilindida keyinchalik zahriddin muhammad bobur endi o'sha yana qaytadi o'sha qobul o'zini afg'onistoniga qaytadi endi o'ziniki emas albatta lekin endi o'ziniki qilib oldi chunki baribir temuriylarni joyi edi va bobur o'sha butunlay o'sha hafsala sipir bo'lganda mavrin nahrni endi ololmasligiga ko'zi yetdi eronga endi borishdan u yoqqa nima yo'q chunki u yoqda turklar bilan osha safafiylar usmoniylar o'rtasida kurash ketyapti u yerda endi menimcha hech narsa yo'q edi shuning uchun asosiy nimani hindistonga qaratadi e, buni qarangki o'sha hindistonga bobur o'sha biz o'ylaganchalik birinchi hamladayoq hindistonga borgani yo'q bobur azaldan oldindan hindistonni mo'ljallab yurgan masalan qarang bir ming besh yuza o'sha qobilni birinchi marta egallaganidan boshlab bir ming besh yuz to'rtinchi yildan boshlab zahriddin muhammad bobur panjobga qarab doimo yurishlar nimalar qilib turgan ekan qarang bir ming besh yuz to'rtinchi yil bir marta yurish qiladi panjobga bir ming besh yuz o'n sakkizinchi yil bir ming besh yuz o'n to'qqizinchi yil bir ming besh yuz yigirma yigirma birinchi yillarda o'sha zahriddin muhammad bobur bir necha bor o'sha o'sha hindiston tarafga turli xil yurishlar qilgan masalan bixir va sialkot degan shaharlari bor o'sha panjob mana shu shaharlarni bobur bir ming besh yuz yigirmanchi yillarda egallaydi bu joylar hindistonning darvozasi deb ataladi ikki yoqlama darvozasi boyagi o'sha bixir bilan salko lekin qarang nüm boburga nima xalaqit berdi ha bobur hatto lahorni ham anneksiya qiladi ya'ni egallaydi yə laxor bilasiz hozir pokistonni eng yirik shahri o'sha paytda o'sha hindistondagi eng yirik shaharlardan biri e, lahorni egallaydi biroq boburga nima xalaqit berardi doimo mana bu o'sha qobul qandahordagi isyonlar e, notinchliklar uni orqasida kuchli nima yo'q edi hali hmm. mustahkam emas edida hokimiyat shuning uchun u majbur o'sha orqaga qaytaveradi doimo e, ammo baribir o'sha sekin sekin endi birdaniga anavi bo'lmaydiku sekin sekin tomir otish kerak oldin to'g'rimi afg'onistonda u ancha mustahkamlagandan keyin qarang oradan o'n yillar o'tib bir ming besh yuz yigirma to'rtinchi yildan boshlab bobur endi oxir oqibat hindistonni egallashga butunlay qaror qiladi bir ming besh yuz yigirma to'rtinchi yildan boshlab mana shu qarorga keldi va bobur endi boburga yordam sifatida o'sha panjob beklari boyagi o'sha nimalar ham hatto o'sha uh, hindistonning o'sha dehli uh, uh, sultonligi bor edi o'sha paytda eng katta lodiylar nimasi edi dehli sultonligining o'sha sultoni o'sha ibrohim lodining qarindoshlari uh, ham hatto boburdan foydalanib ya'ni boburni chaqirishga nima qiladida ular nega <coughs> <coughs> chunki endi taxt talashda işte. <coughs> <coughs> masalan o'sha boburni panjab hokimi davlatxon lodiy yoki o'sha ibrohimning amakisi ibrohim lodining amakisi oloviddinlar ham doimo chaqiradi boburni boburni ha o'zini yani, jigariga qarshi o'zini jigariga qarshi endi bular esa boburni yordamida hokimiyatni qo'lga olish bo'lgan bo'lsa kerak maqsad hokimiyat shirin ha hokimiyat juda shirin bo'lmay o'lsin deydiku ana shu xiyonatlar juda nimada hokimiyat shuning <laughs> <boğumayı ölsin>, <laughs> uchun biz endi albatta xursandmiz bobur hindistonni keyin birlashtirib katta bir imperiya tuzgandan lekin ungacha bo'layotgan ishlarni aytamanda ya'ni o'sha o'zini jigar jigarini ustiga boshqa odamni chaqiryaptiki shuni olib kelsa buni ag'darsa keyin ertaga bunga yordam bergan uchun bu ham nimalardir qandaydir ulushlarga ega bo'lib qoladi baribir bu lodilarga ishonch yo'qligini bobur baribir o'zini nimasida gardanida bir, bir his qildi masalan o'sha sialkotni egallaganda bobur sialkod garnizonini tashlab bobur endi orqaga qaytib ketadida shunda e, anai devlet, e, davlat davlatxon lodiy boburga xiyonat qilib boyagi nima sialkodga hujum qiladida boburni garnizonini qirib tashlaydi qirib tashlaydi qirib tashlaydi o'zi boburni yani. chaqirgan ha boburni chaqirib bobur yordamida ancha nima bo' mustahkamlab olgandan keyin hokimiyatini boyagi sialkodagi nimani o'sha qo'shinni qirib tashlaydi qoyinlar qoyillar baribir o'zini o'zini qarindoshiozini jigariga jigor jigariga do'stlik cigare, cigare, qilmagan ooi odam u tashqaridan kelayotgan odamga u faqat manfaat mana shu boyagi xiyonatdan g'azablangan bobur endi butun qo'shinini to'plab o'sha lodilar saltanatiga qo'shin tortishga qaror hmm. qiladi ya'ni bu o'sha hindistonni egallashi o'zidan o'zi özud, anavi bo'lib qolgani yo'qda hmm. albatta juda ko'p sabablar juda ko'p omillar ta'sir qilgan umuman o'zi hindistonda musulmonlarni borishi hammaga ma'lum mana ko'pchilik aytadida g'ayratxo'ja hindiston bir juda judayam zaif davlat kim bo'lsa bosib olavergan degan gaplar boru bu aslida unchalik to'g'ri emas kerak bo'lsa bu yerga o'sha iskandar zulqar o'ha aleksandr makedonskiy ham bu yerda olishga juda qiynalgan albatta qatta o'sha mag'lubiyat xatolari bo'lgan to'g'ri g'alaba qilgan lekin o'sha o'zi ham keyinchalik mana dunyo tarixchilari ham aytadi Şu, makedon aleksandrni xatolari o'sha hindiston nims hmm. yurishlarida qiyin bo'lgan e, undan tashqari mana keyin arablar ham hatto ololmagan ol hindistonni o'sha o'sha musulmonlar dastlab kelgan paytda hindistonni darrov ololmagan hmm. keyinchalik hindiston keyin o'sha g'aznaviylar va boshqalar o'sha keyinchalik musulmon e nimalar katta mamlakat ha katta mamlakat ular ham hatto hindistonni to'liq bo'ysundira olmagan o'zi bobur hukmronligi davrida yani ham butun hindiston deish qiyin keyin nima bo'ldi to'ppa to'g'ri masalan islom sarkardalaridan biri musulmon sarkardalaridan biri oybek o'sha birinchi marta hindlarni taravori jangida bir ming bir yuz to'qson ikkinchi yil va chanadavarya jangida bir ming bir yuz to'qson to'rtinchi yil g'alaba qozongandan keyin dehli sultonligiga asos soladi qarang hmm. o'sha g'aznaviylar ham demak u yerlarni baribir hmm. to'liq o'sha bo'ysundirmagan shekilli e, to'g'ri bo'ysundirgan endi mana shu panjob boshqa viloyatlarni lekin to'liq kirib borolmagan o'sha hindistonni oxirigacha Uh, musulmonlarning beshta sulolasi bo'lgan ekan g'ayratxo'ja o'sha bobur kelguniga qadar bir uh, ming ikki yuz olti bir ming ikki yuz to'qsoninchi yillar mamluklar bo'lgan bu yerda to'qson bir ming ikki yuz uh, to'qson bir ming uch yuz yigirmanchi yillar hiljiylar degan o'sha sulola bo'lgan uh, keyin o'sha uh, tuqlug'iylar tuqlu uh, keyin saidiylar va oxirida mana shu lodiylar hukmronlikni qo'lga olgan lodiylar juda yam kam hukmronlik uh, qilgan bir ming to'rt yuz ellik birdan bir ming besh yuz yigirma oltinchi yilgacha mm -hmm. ko'ryapsizmi bobur kemaga kelishidan sal oldinroq bo'lsa bo, bir oltmish e, yetmish yillik tarixi bora lodiylarni mm -hmm. lekin baribir o'sha mustahkam nima uh, o'rnatgandi albatta bular endi juda ham mustahkam bo'lmasa ham baribir nimasi bor edi albatta davlat bor edi davlat bor edi shunday uh, sh, bobur shunda hindistonga uh, yurishni boshlaydi va bilasiz panipat jangi bo'lib o'tadi endi men kecha nimada bir materiallarni ko'rganimda hind kino ijodkorlari o'sha panipat jangi haqida yaxshi film <laughs> ishlashgan ekan endi to'g'ri bu yerda zahriddin muhammad boburni juda bir sal salbiyroq qilib endi <laughs> hozir hindistonni bilasiz siyosati qanday mana hozir janota partiyasi o'sha millat millatchi partiya musulmonlarga uncha nimasi yaxshi emas bugungi munosabatlar lekin o'z vaqtida bu o'sha <laughs> qirqinchi elliginchi yillarda <laughs> javoharlar nerular bu hmm. boburni juda maqtagan Al, hatto albatta, albatta albatta lekin bugun qarang e, ixtiyor millatchilik nimalarga olib keladi aslida hindistonni rivojlanishida boburiylarning roli juda yam katta albatta chuki markazlashgan davlat tuzildi haqiqatdan akbar shoh hmm. davrida u deyarli barchasi birlashtirildi katta bir mamlakat bo'lib dunyoga yuz tutdi lekin mana millatchilik shu darajaga boryaptiki mana shuni ham qarang e, ixtiyor aka hurmatli muxlislar mana e, parallellar keltiramiz aytiladi nega unda bizga ham rus bosqinchilari kelganda e, temir yo'l qurgan zavod fabrika qurgan va hokazo mana endi qarangda boburiylar borganda ular mamlakatni birlashtirgan rus bosqinchilari bizni nima qildi mamlakatni parchalab berdi ya'ni butun to'g'ri endi undan oldin ham yo endi farqi ham masalan musulmon bilan nimani farqi borku g'ayri din sen musulmonsanku albatta bu haq din bo'lsa oxirgi din bo'lsa qanday kofirni yoki g'ayri dinni nimasini olqishlab o'zingnikini yomonlashing mumkin ya'ni bu ham mantiqdan to'g'ri kelmaydida ya'ni boburning hindistonni egallashi aslida hindistonning foydasiga bo'lgan chunki bu yerda bir muxlisning savoli ham bo'ldi qanchalik roli bor juda katta roli bor va hindistonni asosan yevropa ham umuman dunyo boburiylardan tanigan shunday hindistonni boya video bor <laughs> degan ha video bor edi shuni qo'yiuboiglar o'sha tre, nimasini ko'rdik yaxshi endi juda ikki soatlik film men yani, o'sha nimasini oldim treylerini shuni bir qo'yib yaxshi bo'lardi boburni sal endi to'g'ri anvroq ishlashgan lekin endi ixtiyoriy lekin jang nimasini ijobiy qilib nega uni ishlash kerak savol to'ppa to'g'ri uni biz ishlashimiz kerak uni biz ishlashimiz kerak biz ishlashimiz kerak uni masalan hozir aleksandr makedonskiyni o'rta osiyo markaziy osiyoga hindistonga yurishlarini yevropaliklar juda ijobiy qilib tasvirlab ishlashyapti shunday bu bu yerga bostirib kelgan u mana hozir yaxshi bo'ldi mana shu bugungi mavzu yaxshi ko'tarildi men aytmoqchiman mana panipat jangini hindlar ishlashibdi lekin boburni bobur zahriddin muhammad boburni eng katta jangi bor o'sha kauna jangi hannua hmm. yoki sikri jangi deyishadi bu jang haqida hali hech qanaqa material yo'q na film mana sizlarga orta... maydon maydon o'rtoq nimalar rejissyorlarva yozuvchilark masalan mana e, deylik arzon narsa yoziladi endipshundy marhamat mana shunday tarixiy voqealarni yoritish en kerak eng katta o'rta asrlar tarixidagi eng katta bir jang hindiston taqdirini hal qilgan bu panipat jangi emas aslida a jangi sekret jangi mana shu jangni yoritinglar mana shu jang mana tayyor material hali bironta davlat tegilmagan na gollivud na hindiston albatta uni hozir paytdan foydalaninglarda buni qo'yinglar mayli panipat jangini hali filmini agar qo'ya olmagan bo'lsalar ha mana qarang o'sha hindlar ishlashgan ekan mana bu zahriddi muhammad boburni nimasi bo'lishi kerak askarlari muncha ko'p emas yo'q endi o'n besh ming degan deyishadi de. aha qarang fillar bilan hozir tushuntirib beramiz buni hozircha o'sha işte, treylerini nima qilishlaring mumkin e, bu e, ikki ming o'n to'qqizinchi yil ishlangan film ekan hozir buni birinchi panipat jangi haqida to'xtalaylik endi xaritasi ham bor edi qo'yganman panipat jangini xaritasini zahriddin muhammad uh, panipat haqida gaplashaylik mana uh, dehlini yuqorisi ko'ryapsizmi shimolini panipat ko'rdingizmi dehlini yuqori shimolida panipat maydoni bor hmm. bu maydonda jahon tarixida uch marta katta jang bo'lgan eslab qolinglar panipat birinchi panipat ikki panipat uchinchi janglari bor hayratxo'ja albatta birinchi jang mana shu zahriddin muhammad bobur bilan ibrohim lodiy armiyasi o'rtasida bo'lgan Ee, oradan o'sha bir ellik yilda e, yo' yigirma yillardan keyin zahriddin muhammad boburning nabirasi akbar shoh o'sha hemu degan nima bilan jang jang qiladi bu yerda yana boburiylar uchun yana bu yerda hal qiluvchi janglardan ikkinchisi bo'ladi e, keyin oradan bir ikki yuz yillardan keyin bir ming yetti yuz oltmish birinchi yilda e, ahmadshoh durroniy bilan maratlar o'rtasida ham jang bo'lgan uchta jang bo'lgan panipatda bu panipat jangi birinchisi edi ya'ni zahriddin muhammad boburning hozir bir muxlislarimiz hmm. aytishyapti bu menimcha durroniy bilan bo'lgan jang bo'lsa kerak deyishapdi yo'q ham bo'lishi mumkin yo'q panipat jangi bu menimcha adashmasam yo durroniy yo, yo'q yo'q bo'lishi mumkin yo, yo, bolish <coughs> uh -huh. uh, hurmatli muxlis bo'lishi mumkin uh, biz bunga yana aniqlik kiritamiz endi uh -huh. uh, bu film uh, nima bo'lganda ham uh, ya'ni bir tasavvur hosil qilish uchun aytilgan edi agar uh -huh. uh, demak durroniylar uh, amiri ahmadshoh durroniy bilan ho'p e, panipad jangidagi maratxa ya'ni Ma, panipad jangi deyishyapti bir muxlisimiz maratxa va afg'on amiri ahmadshoh durroniy o'rtasidagi jang deyishyapti bo'lishi mumkin bo'lishi mumkin biz bunga yana aniqlik kiritib qo'yamiz balki balki endi balki men adashtirgan adashgandirman ha men o'yladim bobur mirzo haqida bo'lsa kerak deb o'yladim balki to'g'ri uchta jang bo'lgan o'sha balki men adashtirganman qaysi birligini to'g'riroq uncha anaqa qil olmadim uchta jang bo'lgan ekan balki akbar shoh va hemo o'rtasida jang bo'lgan ahmad shoh durroniy va maraxlar o'rtasida ham jang bo'lgan demak panipat demak yoritilmagan bo'lsa uni ham yoritish kerak uni ham yoritish kerak bu yana ham yaxshi yana ham yaxshi to'ppa to'g'ri zahriddin muhammad boburda o'n besh minglik armiya bo'ladi yigirma to'rtta zambarak bo'ladi yigir yigirma to'rtta zambarak bo'ladi sulton salim qarang o'sha zahriddin muhammad boburni oha sulton salim o'sha zambaraklar bilan o'sha nima yordam qilishga qaror qilgan ekanda u juda judayam ajoyib ish bo'lgan muhammad boburni hmm, boburni uzoq ona do'lidan turkiya o'sha usmonlidan o'sha amir e, temuriylarni o'sha qo'llab quvvatlashga harakat qilgan ekan zambarak yuborganmi zambarak yuborgan ha mana shu uning zambarak ha bobur zahridda muhammad boburda nafaqat zambarak unda nimalar ham bo'lgan o'sha nima deydi instruktorlari bilan jo'natgan usmonlilar instruktorlari bilan jo'natgan masalan ustod aliquli degan odam bo'lgan ustod aliquli keyin mustafo rumiy degani bo'lgan qarang nimalar turklar o'sha yordamga kelgan bir ming besh uh, yuz yigirma oltinchi yili yigirma birinchi yigirma oltinchi yil yigirma birinchi aprel kuni o'sha hozirgi uh, haryana shtati bor hindistonda mana shu shtatda panipat maydonida jang bo'ladi uh, bobur juda an nimasini qo'yingd endi xaritasini qo'yganman xaritasini qo'yganman yo' yo bu emas emas bu juda katta uh, jangovar sxemalari bor jangovar sxemalari bor ikkinchimi uchinchisin nimasini qo'yganman <coughs> yo jangovar sxemasini qo'yganman jo ja, juda hamma suratlarni bir chekidan olib chiqib qo'ymang mana hmm. qarang mana o'sha dehli sultoni mana ibrohim lodiniki yashil boburniki o'sha ko'k ko'k boburniki qizil qizil suratda berilgan albatta bu yerda endi o'sha nima deydi yaxshiroq berilmagan albatta bu endi nima deydi qisman hmm. le, lekin qisman ko'pligi ko'rinib turibdi albatta ibrohim lodidi aytishlaricha o'sha qirq mingdan yuz minggacha armiya bo'lgan ekan endi bilmadim bobur shoh endi uni ko'p masalan o'sha yuz mingdan oshiq deb o'sha nima qilgan yozgan yoki boshqa tarixchilar ham masalan lekin zamonaviy tarixchilarning aytishicha qirq ming ellik ming atrofida qaran qirq ming deb olsak minimumni qirq ming boburda maksimum qancha maksimum o'n beshshi yigirma ming uzog'i bilan o'n besh yigirma ming baribir unda ikki barobar ko'p eng kamida ikki barobar bo'lgan hindistonni ikki barobar ko'p endi bilasiz hindlarda o'sha eski nima deydi an'anaviy usul fillar bilan jang qilish jangovar fillar bilan ibrohim lodida taxminan mingga yaqin fil bo'lgan mingga <mimgye> yaqin <akun> fil bo'lgan <laughs> <A, gülüyor> <bir, a>, <laughs> bu bir armiyaku kichkina zahriddin muhammad bobur nima qiladi mana bu jangni keyingi fazasi hozir bu mana shuni ushlab turingla shunday zahriddin muhammad bobur lagerga o'xshatib nima tuzib oladi mana nima deydi hali koreya fransuzlar koreya qilib o'rab oladiyu burchak shaklda zahriddin muhammad bobur yumaloq ya'ni doira hmm. shaklida armiyasini o'ratadi aravalar bilan boyagi nimada dey istihkom qilib oladida himoya lager qilib hmm. oladi lagerni ichiga armiya kirib olgan lagerni nima deydi himoya istikmomi va e, himoya istiqkomini u nima deydi haligi bilan u arqonlar bilan mana u e, pishiq arqonlar borku mm -hmm. o'sha bilan bog'latib o'ratib chiqaradi uni yorib kirishni iloji bo'lmasligi uchun bobur mana shuni o'sha şey, himoya istiqkomini o'ratadi yaxshilab shunda e, ibrohim lode buni ko'radida birdan hujum qilmaslikka qaror qiladi ya'ni boyagi lagerga chunki u tushundi uni yorib o'tish oson emas bu tuz e, bobur shunda boyagi e, boyagi istiqkomlardan o'zini kavaleriyasini chiqarib jangga tashlaydida nima deydi uni nima deydi haligi e, tuzoqqa tushirish primanka hmm. natijada boburni o'sha şey, nimalari chiqadida boyagi o'sha şey, suvoriylari chiqadida o'qqa tutishni boshlaydi va bunga chidaolmagan ibrohim lodi o'zini aski nimalarini jangga tashlaydi o'sha fillarini jangga hmm. tashlaydi va boyagi suvoriylar chekinadida yana lagerga kirib oladida keyin zambaraklarni oldinga chiqaradida o't ochishni boshlaydi ah, hindlarda zambarak bormi yo'q hindlarda umuman zambarak yo'q ular hali bu o'sha texnologik juda judayam orqada ular hmm. texnologik orqada mana mana texnologiyalarni teknologi, hmm. yutuqlarni musulmonlarga foydasi hmm. musulmonlar yutuqlardan foydalanishi kerak texnologiyalardan yutuqlardan foydalanmasak qolib yutqizaveramiz albatta yutuqlardan foydalansak g'alaba qozonamiz shunda e, e, boyagi <coughs> e, mana shunaqangi endi en taxminan bu mana shunaqangi nimalar bo'lgan deyishadi bu balki sal ke, keyingi nimalardir bular lekin taxminan mana shunaqa zambaraklar bo'lgan ana ananaqa mushketga o'xshagan nimalar ham bo'lgan boburda to'fan e, to'fangmi e, tofan nima deydi otadigan miltiqqa o'xshyigan e, ibrohim lode dastlab e, zahriddin muhammad boburning o'ng qanotiga yorib kira yorib kirishga muvaffaq bo'ladi biroq markazni yorib o'tolmaydi markaz qalin bo'ladi va hindlar o'sha boyagi o't nima deydi mana ko'ryapsizmi e, faqat narigi qismi yorib kirishga muvaffaq bo'lyapti hmm. ibrohim odin mana o'ng qanotni ko'rdingizmi hmm. lekin chap qanotdan bobur shunda hujumga o'tadi hujumga o'tadi va o'sha boyagi zambaraklarning o'sha portlashi yadrolarning portlashi natijasida fillar e, nima deydi jangovar fillar qo'rqib orqaga orqaga qocha boshlaydi o'zinikilarga ziyonatqlsh albatta toptab top tashlaydi juda ko'p nimalarni endi to'g'ri to'liq bu jangni o'sha fillar yanchib tashlagan deyish noto'g'ri lekin nima deydi parokanda bo'ladida nimalar endi ustiga e, e, fil bostirib kelsa istalgan odam yo'q gap bu yerda uni toptab top, top tashlashida emas so, fil bostirib kelsa undan qochib qolish mumkin fiar o'tkazib yuborish mumkin gap bu yerda saflarni tartib buzilishi saflar buzilgandan keyin u nima deydi jang mag'lubiyatga uchrash oson birinchi navbatda jangda saflarni tartibni ushlab turish liniyalarni buzmaslik mana shu boyagi liniyalar buzilgandan e, keyin bobur o'sha o'zini boyagi o'sha o'ng qanotini jangga tashlaydida to'lg'ama usuli o'rab aylanib o'tish borku bu shayboniylardan ko'p narsa o'rgangandida bobur to'lg'ama usulini shayboniylar juda zo'r qo'llagan barakalloh boshqa nima deyishimiz mumkin to'ppa to'g'ri ish qilgan o'zbeklardan bular yillar davomida bobur yengilaverib juda katta tajriba orttirganjan aslni olib qarasa unisi ham bunisi ham <coughs> ajdoddan bir joyga borib albatta chingiz amir temur chingizxon boyagi xaritani nega olib qo'ydik qarang bu jangda o'sha ibrohim lodining butun o'sha armiyasi yanchib tashlanadi ular qocha boshlaydilar tum taraqa qocha boshlaydilar va hujumga o'tgan bobur ularni o'sha butunlay tormor qiladi bu yerda o'sha boburni zahriddin muhammad boburni nimalari chingiziy nimalari tog'a tog'a urug'lari masalan chin temurxon bu chin temurxon keyingi jangda ham katta rol o'ynagan juda zo'r sarkarda bo'lgan chin temurxon ham bu nima deydi o'zini bolasini haligisi o'sha yunusxonlarni nabirasida bu ham chin <coughs> temurxonhu boyagi ustod aliquli al mustafa rumiy asad malik has keyin xint, o'sha hind hindlar tarafidan boburga babur, yordamga kelgan rajja sangarxan alixon ham bular yordam beradi <coughs> rajputlar ham bu jangda o'sha boburga yordam bergan keyin bu rajputlar keyin dushmanga aylanadi boburga hmm. <coughs> natijada ibrohim lodi e, e, nima qildi jangda halok bo'ldi halok qilindi hindlar e, taxminan yigirma mingga yaqin talofat ko'radi boburda juda kam bo'lgan deyishadi talofat hindlarni e, o'sha o'n besh yigirma mingga yaqin nimasi qirg'in e, qilinadi ya'ni jangda halok bo'lishadi e, lekin buni qarang hali bu butun hindistonni masalasi hal bo'ldi degani emas edi demas edi <coughs> <coughs> aha bo'ldi endi bu rasmni olib tashlab tashlayvering <coughs> panipat g'alabasidan keyin endi o'sha o'sha paytda bilasiz uh, rajputlar ya'ni uh, rajjasxon degan joy bor ghayratxo'ja hmm. hindistonda mana shu yerda rajputlar yashaydi bular hindistonni eng jangovar nimalar qabilalari eng jangovar xalqi uh, rajputlar o'sha azaldan jangovar bo'lgan bular qadimgi tarixga ega rajputlarning o'sha sardorlaridan biri o'sha rano sanx rano sanxni ham surati bor edi nurbek qo'yganman sizga ha mana o'zi sangram sinx deyishadi bu kishini sangram sing nihoyatda jangovaratda qo'rqmas a yovqur odam bo'lgan ra'no sankx va bobur munosabatlari o'sha masalan ko'pchilik tarixchilarning bahslariga aylanib ketgan hozirgacha masalan masalan masal, hind tarixchilarini hozir aytishicha aslida ra'no sank boburdan yordam so'ramagan balki bobur ra'no sankdan yordam so'ragan degan qarashlari ham bor hmm. e, nima uchun chunki boburga o'sha ibn qarshi o'sha rajputlarning yordami kerak bo'lgan degan bir versiyalar ham bor lekin boshqa tarixchilar o'sha bizning tarixchilar ham aytadi yo'q deydi aslida ra'no sankx boburdan foydalanish uchun boburdan yordam so'ragan endi ra'no sank ra'no sankni maqsadi nima edi g'ayratxo'ja bu o'ylaganda <coughs> zahriddin muhammad bobur ham xuddi bobosi kabi amir temur kabi hindistonni keladida bosib oladi dehlini oladida keyin talaydida menga tashlab ketadi ko'ryapsizmi maqsadni shuning uchun men bunga hozircha yordam beraman u o'zi azaldan ibrohim lodilar bilan u doimo jang qilib yurgan o'sha o'zio'ha sang uncha bo'ysunmagan ibrohim lodiga ham va boburga o'sha yordam berishga qaror qilgan lekin o'sha panipat jangidan keyin tushundiki zahriddi muhammad bobur butun hindistonni qo'lga kiritmoqchi va bu yerdan ketish niyati ham yo'q ketish niyati ham yo'q mana xabarlaring bor nima o'sha bobur mirzoning o'g'li humoyim mirzo o'sha uh, knazlardan biriga yordam bergani uchun gvalyormi degan joyni knyazga yordam bergani uchun u ko'xnur olmosini sovg'a qilgan hmm. bilasizku ko'xnur olmosi haqida oha tarixini <coughs> ha, mana hozir o'sha britaniya imperiyasini tojida bu endi inglizlar keyin uni olib ketadiku ha, ha demak shuni bir eslatib o'tsak hmm. demak hurmatli muxlislar <coughs> butun dunyoga mashhur qo'xunur qo'xnur olmosining Uh, tarixi mana shu joydan boshlangan ya'ni bobur uh, hindistonni egallagandan so'ng uning o'g'li humoyun uh, agraga boradi ya'ni agrada hokimlik qiladi hmm. va o'sha yerdagi uh, roja deyiladimi endi roja roja gvalior uh, roja gvalyorni oilasini o'z qaramog'iga oladi hmm. ya'ni o'z homiyligiga o'z qaramog'iga oladi va ular minnatdorlik <coughs> ramzi sifatida tashakkur sifatida mana shu olmosni berishadi humoyunga humoyunga ushbu olmosni berishadi va o'zini o'g'lini uh, ko'rishga uh, kelgan bobur agraga kelgan boburga humoyin ushbu olmosni sovg'a qiladi hmm. ya'ni olmosning birinchi egasi humoyun ya'ni boburlar oilasi desa bo'ladi ya'ni bobur uh, bilan bevosita bog'liq endi yani, to'g'ri keyinchalik bu olib ketilgan va siz suratda ko'rayotgan angliya qirolichasini boshida uzr angliya qiroliningmi endi ha qirolining endi angliya qirolining buyuk britaniya qirolining boshidagi shunday tojdagi yani, bir eng muhim qismini yana aqshga ham sotishgan deyishadi aqshga ham ketgan bu hammasi boburdan boshlangan ha shunday yani. bu aytadiku ukohun kimni qo'lida bo'lsa o'sha şey, dunyoga hukmronlik qiladi balki bejiz emasdir mana angliya bilan hozir aqsh dunyoga hukmronlik qilyapti bixtiyor siz <laughs> <laughs> aydingizm ya'ni endi yani bu albatta qaytib so'raydi hindiston buni juda ko'p qaytib so'rasa berishmaydi agar buni bersak bu pretsedent bo'ladi va boshqa narsalarni ham qaytarib berishga to'g'ri keladi buni qaytarib berishmas ekan albatta hindistondan ular uch yuz nechi yuz yil davomida yuz yillar davomida tashib ketdiku butun boyliklarni qanchasini uni hammasini qaytarsa angliya ha. ochidan o'lsa kerak qasso endi <laughs> yani, hazil albatta o'sha <coughs> panipat jangidan keyin zahiriddin muhammad bobur o'sha shimoliy boyagi hindistonga o'rnashdi e, va u yerda hukmronlik qila boshladi bu albatta o'sha rajputlarga va boshqa hind knyazlariga yoqmasligi tabiiy edi ular mustaqil knyazlikka o'rganib qolgan va natijada ular boburga qarshi turli xil o'sha ittifoqlar tuzishni boshlashadi o'sha ra'no sank boshchiligida chunki eng jangovari o'sha rajputlarning sardori edi <coughs> E, natijada qarang bir ming besh yuz yigirma yettinchi yil boshidan bobur rajputlarni agraga qarab yurayotganligi haqida xabarlarni eshita işte boshlaydi shunda hmm. bobur o'zining o'g'li humoyun mirzoni sharqqa afg'onlarga qarshi yuboradi endi yani afg'onlar ham o'sha nima deydi afg'onlar ham ko'p o'sha boburga ko'p anavi qilganda o'zi e, ibrohim lodiylar ham hammasi o'zi asli o'sha afg'onlardan kelib chiqqan kelib chiqishi afg'onlarga borib taqaladi hozirgi hmm. pushtunlargaa <coughs> bobur o'zining <özünün> otryadlarini o'sha <coughs> o'zining otryadlarini dixalpur gvalior va bayan degan joylarga yuboradida bu yerlarni egallashga o'sha muvaffaq bo'ladi dixalpur va gvalyor jangsiz taslim bo'ladi ammo bayan hokimi ya'ni bayan degan joy bor bayan hokimi nizomxon e, bobur bilan va rano sinx bilan qandaydir nima deydi o'yin qiladida ikkalasiga ya'ni ikkalasi bilan ham muzokaralar olib boradida nima deydi boburga ham aytadi men siz tarafman deydi o'sha <coughs> rano sangga rano sanga ham men siz tarafman deb bu yerda lobbi qiladida o'yin qilib shunda <coughs> u natijada bayanga yuborilgan bobur qo'shinlari rano sang tomonidan tormor qilinadi ya'ni boyagini yordamida o'sha nizomxonni yordamida qo'shinlar tormor qilinadi bu bir ming besh yuz yigirma yettinchi yil yigirma birinchi fevral kuni edi bu juda judayam xavfli edi ya'ni bobur endi tuzgan saltanati xavf e, ostida qolgandi nihoyatda katta xavf ostida qolgan chunki rajputlar bitta g'alabani tatib ko'rishdi demak boburni ham yengsa bo'lar ekan hmm. uni askarlarini yengsa bo'lar ekan natijada ular zudlik bilan o'sha şey, ittifoq tuza boshladi ya'ni butun hindiston butun hindiston deyish noto'g'ri hindistonni katta qismi rajputlarni qo'llab quvvatlashga harakat qildi Iı, masalan shotlandiyalik tarixchi uilyam erskin degan odam yozgan ekan mo'g'ullar endi mo'g'ullar deb de, endi boburni aytyaptida endi yevropa mo'g'ullar deb o'rgangan chunki boyagi buyuk mogollar deb o'zimiz o'rgatganmiz <laughs> shuning e, uchun mo'g'ullar rajputlar kabi jangovar xalq bilan hali hech qachon to'qnashmagan edilar va ular jiddiy raqibni ko'rdilar <laughs> natijada ular jiddiy tayyorgarlik ko'rishga majbur bo'ldilar deyapti shotlandiyalik tarixchi rostdan ham rano sang barcha rachputlar afg'on xalqlarini birlashishga chaqiradi bu yerda rajjasxon xarauti serohi e, dungarpura dunxara shaharlari va boshqa nimalar e, ittifoqlar qo'shila boshlaydi masalan malvar hokimi rao, rao sanga rao sanga o'zining o'g'li maldiv ratarni katta qo'shin bilan nimaga jo'natadi shuningdek chanderi hukmdori rao medina ray ham mana shu alyansga qo'shiladi mevat hokimi hasan hasanxon mevati ham kavaleriyasi bilan o'sha nimaga yordam şey <nemege>, yuboradi <laughs> Rajputlar. rajputlarga shuningdek ibrohim lodining ukalari ham qarang <laughs> boyagi bobur yenggan ibrohim lodining ukalari ham darrov qayerlardandir teshiklardan chiqib keldi mahmud lodi ham yordamga keladi ammo u jang payti o'sha şey, yordam bermasdan qochadi qochib <laughs> qoladi va qochib ketayotganda bayanni tanlaydi <laughs> ham bitta shaharni <laughs> tanlaydi muttaham <hiç> bo'lgai <laughs> buyoqda <boyaydı. gülüyor> <laughs> jangdan qochib u bayanni talab yana nimasiz ketmayman o'ljasiz ketmayman degan bo'lsa kerakda <laughs> zahriddin muhammadi bobur afg'on va boshqa musulmonlarni qoyillikda ayblaydi to'g'rida o'sha şey, boyagi rajputlarga yordamga yig'ilayotgan o'sha şey, ittifoqdagi e, musulmonlarni endi afg'onlar boshqa musulmonlarni u xoyillikda va murtadlikda ayblaydi hmm. ya'ni senlar kofirlarga yordam beryapsan degan ma'noda ularga turli xil nimalar yuboradi e, biroq hind tarixchilari qarang e, sharatha sharma krishna raular ham endi albatta o'zlarini nimasini yonini olishga e, bular hozirgi yangi tarixchilar hindistonni mana shu tarixchilar ko'proq baribir rachutlarni nimasini olishga harakat qilishadi va boburni ayblashgan <coughs> zahrida muhammad bobur o'sha mana shu jangni o'sha nafaqat zahrida muhammad bobur butun jahon tarixchilari bu jang hal qiluvchi jang edi panipat emas aslida mana shu jang hannua jangi yani ha, yai skre a sekret jangi bu hal qiluvchi jang edi mana shu jangdan uch yuz yil o'tib o'sha hmm. hammaga mashhur karl marks karl marks bu jang haqida shunday e degan ekan xanva jangi haqida ya'ni o'sha sikre jangi haqida bu jang e, hindistonni gastings edi ya'ni gastings jangida o'sha vilgelm fotih endi fotih debei nima aytadi sovet tarixchilar e, aslida fotih deb musulmonlar vilgelm bos, e, nima bosqinchi angliyani bosib oladiyu normandiya nimasi hmm. garsga vilgelm o'sha bosqinchi gastings jangida inglizlarni tarmoq ya'ni angliyani bosib olishda o'sha gastings jangi hal qiluvchi rol o'ynagan mana shuning uchun karl marks o'sha şey, boburni shu jangini hindistonni gastings edi deb atagan ekan bu hatto karl marks jiddiy o'rgangan jang biz demak biz bilmaymiz mana yevropa bu jang haqida hayratlanib gapirar ekan bu bahaybat jang bo'lgan xaritasi yo'qmi yo afsuski men bu xaritani qilolmadim buni ko'p izladim demak bu yerda hali ishlash kerak ishlash kerak rosa dahshatli jang bo'lgan juda judayam dahshatli jang bo'lgan endi ikki yuz ming deb olyapti zar boburnomada ham aytilgan ikki yuz ming deb olgan ekan lekin e, hozirgi tarixchilar endi bilasizlar o'rta asrlar tarixchilar tarixchini ko'proq an qilishadi o'sha qo'shib nima deydi haligi ko'pirtirib aytilgan deyishi mumkin baribir nima bo'lgan taqdirda ham mayli keling o'rtachasini olaylik yuz ming bo'lganda kamida masalan bobur o'sha paytdagi tarixchilar ikki yuz ming deb olsa hindlar e, hozirgi hindlar ellik oltmish mingdan oshmagan deb olishadi biz mayli keling o'rtachasini olamiz demak baribir yuz minglik armiya bo'lgan hindlarda hmm. yuz minglik armiya bo'lgan zahriddin muhammad boburda esa o'ttiz o'ttiz besh bo'lgan bo'lsa kerak mayli o'ttiz ming deb olaylik o'ttiz mingga yuz ming bu katta ko'rsatkich uch barobar ko'p katta ustunlik bor bobur jangdan oldin o'sha jangga qarang nima beradida diniy ruh beradi ya'ni ataylab butun ichkiliklarni tashlaymiz may ichishganku ungacha ular ichib yurgan bilmadim may ichilgan degan ko'p nimalar bor mana masalan nimada haligi yulduzli tunlarda ham ko'rgan bo'lsangiz kerak filmida ham asarida ham zahriddin muhammad ha bu yerda pirimqul qodirov xato adashgan men buni qo'rqmasdan ayta olaman pirimqul qodirovday katta adibimiz ham mana shu ichimlikni u panipat jangida tashlatadi agar yaxshilab eslasangiz aslida bu panipat jangida emas keyingi jangda bo'lgan ekan panipat jangidan keyin bo'lgan bu voqealar o'sha xannva jangida zahriddin muhammad bobur o'sha armiyani ruhini ko'tarish uchun ya'ni islom din uchun jangga kiryapmiz ya'ni nima deydi bu muqaddas mu jang deb nima tus berish uchun barcha armiyaga aytadiki mana butun ichkiliklarni o'sha yerda sindirib ko'zalar boyagi idishlarni sindirib boyagi nimalarni oqizib nima qilishadida ya'ni barchamiz haq ha din islom dini uchun jangga kiramiz deb nima qiladi <coughs> bu albatta o'zini nimasini ko'rsatdi albatta o'zini mevasini beradi al lashkar albatta haqiqiy o'sha nima deydi nima jihod bu haqiqatdan jihodga kiryapmiz degan ruhda jangga kirishadida jangga judayam puxta tayyorlarlik ko'rgan boyagi ajoyib mafkuraviytasqi tashviqotdan keyin o'sha zahriddin muhammad bobur aytdiki demak bu jangda ham hindlar o'sha o'zini eski ya'ni an'anaviy usulini qo'llaydilar fillar bilan jangga kiradi <laughs> ya'ni fillar o'sha o'zini og'ir kavaleriyasi bilan ular bizni e, tekislab tashlashlari mumkin degan maqsadni nimada zahiddin muhammad bobur bu yerda ya'ni eski o'sha o'zini taktikasini ya'nibo doira shaklida boyagi nima deydi kare deydi o'sha doira shaklida armiyani tuzib albatta bu yana o'sha kavaler nima bilan artilleriya bilan hujum qilishga qaror qiladi artilleriyani ishga solib o'shani tormor qilishga qaror qiladi haqiqatdan buyuk jang bo'lgan nihoyatda katta jang bo'lgan to'qqizinchi jumadil avval o'sha endi o'sha nima deb aytib o'tamiz bir ming besh yuz yigirma yettinchi yili o'n oltinchi mart kuni o'sha nimani ham ko'rsatingda surati bor edi shekilli agradan g'arbroqda Uh, bu yerda jang bo'lib o'tadi sikrida uh, hozir o'sha keyinchalik boburiylar o'sha akbar shoh zamonida bu yerda o'sha katta bir nima qurdiradi bu yerda o'sha nima deydi o'sha jangga -e atab uh, uh, fathpur -fath sikri deb ataladi hozir shu suratni nimasi bor xaritasi bor edi bekorga yozilmagan demak fath bo'lganda fathpur sikri mana ko'ryapsizmi agradan pastroqda ana qizil nimada yozib qo'yibdi agra bilan jaypurni orasida mm -hmm. fath fetihpur sikri mana kattalashtiring ana shu jang o'sha boyagi xannua jangi fetihpur sikrida bo'lgan <coughs> bobur o'zini dushmanlarini juda ko'p sonli armiyasini o'sha harbiy taktika bilan yengishga o'sha mumkinligini albatta bilardi va shunga qarab tayyorlanadi panipatdagiday o'sha lager sifatida o'sha armiyani birinchi saflaydi ya'ni aravalar va zambaraklarni bir birlariga zanjir bilan bog'latadi surati ham bor edi nima osha zanjir bilan bog'langan suratlari bor edi bir ko'ringda nurbek zanjir bilan bog'latadi qarang oldingi nima jangdan farqli o'laroq bu endi o'sha arqonlar bilan emas zanjir tasavvur qiling zanjirni uzilishi qiyinku aravalar boyagi nimalar zambaraklar zanjir bilan o'sha mustahkam saflar buzilmasin degan nimada maqsadda zahriddin muhammad bobur o'sha lagerni o'sha boyagi armiyani osha bosh liniya oldingi qatorlarni zanjir bilan bir biriga bog'latib chiqadi aha bir biriga bog'latib chiqadi aravalarning orasida har ellik qarang aravalar orasida ellik metr yoriqlar qoldiradi g'ayratxo'ja hmm. ellik mana masalan mana shunday turibdi armiya qarang har nimada bir necha yuz ikki yuz uch yuz metr orada ellik metrlik yoriq qoldiradi hmm. nima uchun yoriq qoldiradi bu yerdan yuzga yüz, yaqin otlar o'tish uchun ya'ni kavaleriyani jangga tashlagan paytda boyagi joyda yoriq qolishi kerak edi hmm. e, o'sha yoriqlarning orqasiga u albatta artilleriyani joylashtiradi o'sha artilleriya o'sha ya'ni zambaraklarni artilleriyaga albatta e, artilleriyaga nizomiddin ali xalifa boshchilik qiladi ustoz ali quli boyagi osha turk e, turk nimalari e, ustoz ali quli o'zining mortirlari bilan markazga joylashadi mortir degani ay, aytuvdimku haligi qal'alarni olayotganda de otadigan hmm. katta og'ir artilleriya e, ustod ali quli o'sha og'ir artilleriyasi bilan markazga qo'yiladi markaz nihoyatda qalin qilib sarflangan nihoyatda qalin edi <coughs> çünki, uh, bilasiz, markazda, usha, markaz nihoyatda qalin edi albatta chunki bilasiz doimo markazda o'sha armiyaning maka nimasi hal qiladi jangda ko'p narsani markazga zahriddin muhammad bobur o'zining o'g'lini mana ko'rdingizmi zanjirlar bilan bog'langan ana shunday qilib o'sha butun armiyani ana shu boyagi nima bilan xuddi nima deydi haligi barrikadaga o'xshaydida barrikadaga o'xshatib anavi qilib joylab chiqadida <coughs> markazga zahriddin muhammad bobur o'zini o'g'lini boshchilik qilish uchun himoyin mirzoni qo'yadi bu yerda deyarli o'sha barcha o'g'illari bor edi o'shado muhammadi hindol mirzo kamron mirzo askari qolgan hammasi hammasi hatto uh, nimalar ham keladi bu yerga yordamga chaqirilgan bo'ladi o'sha sulton husayin bayqarorning nabiralari sha badiiy zamon mirzoning o'g'illari ham shu yerda bo'ladi o'sha jangda bir nechtasi e, <coughs> e, markazga demak o'sha martirlar artilleriya qo'yildi e, mustafa ar rumiy boshchiligidagi o'qchilar boyagi mushkatyorlarga o'xshagan o'qchilar bor bunday u yoqdan yoq uchta oyoqli usmoniylar uch oyoqli miltiq deyishgan o'shanda de. e, o'sha uch oyoqli miltiqlarini ular o'sha qanotlari qanotlarga qo'yadi ikkita qanotga chunki artilleriya kam edi u butun frontni qoplab al olmasdi hmm. va natijada bobur boyagi işte, o'sha nimalarni endi mushket deb atamaymiz uch oyoqli miltiqlarini işte, o'sha ikkita qanotga tizdirib chiqaradi chunki bu yerda artilleriya yetarli emasdi hmm. artilleriyaning orqasiga esa kavaleriya qo'yiladi hmm. ya'ni artilleriya zambaraklarning orqasiga kavaleriya qo'yiladi kavaleriya markaz va chap va o'ng qanotlarga bo'linadi uchga bo'ladi kavaleriyani chap va o'ng qanotlariga saralangan kavaleriyani qo'yadi chunki nima uchun bunday qildi bobur bilasiz o'sha boyagi to'lg'ama usulini albatta kavaleriya o'sha e, hal qiladi <coughs> kavaleriya hal qiladi kavaleriyani man aytdim boya o'sha markaz uchga bo'ldi ular alohida bobur ularga alohida taktik topshiriqlar ham yuklatgan edi endi rajputlar armiyasiga kelsak bu bilasiz esha qadimgi feodal o'sha otryadlardan iborat ya'ni o'sha hmm. nima deydi jangovar e, rajputlardan iborat asosiy qismlari e, bular qilichlar bilan kamonlar bilan nayzalar bilan qurollanganlar bularni eng katta nimasi kamchiligi uzoqqa otadigan nimasi yo'q deyarli endi de, o'sha uzoqqa otuvchi kamollarni hisobga olmasak e, bularda jiddiy o'sha nima beradigan qurollari texnologik orqaroqda boburdan ko'ra zahiddin muhammad armiyasi haqiqatdan texnologik ancha bulardan ustunligi bor bularni bitta ustunligi jangovar fillarini aytmasak ya'ni bahaybat bahaybat qo'rqinchli jangovar fillarni ustiga bilasiz minorasi bo'ladi jangovar filni ustida unga eng kuchli merganlarni qo'yishadi ya'ni u yuqoridan teparoqdan va asosiy nimani otib turadi mana shular taktikasi esa azaliy hujumkor oldinga fillar qo'yiladi va dushman qatorlarini parokanda qilish uchun fillar nima uchun fillar boyagi nimani uloqtirib yuborish mana saflarni hmm. buzib tashlash uchun o'zi aslida va saflar parokanda qilingandan keyin kavaleriya va qolgan piyodalar jangga kiradida va jang nimasini ta, taqdirini hal qiladilar xullas jang ertalab soat to'qqizda boshlanadi bu haqiqatdan bahaybat jang edi sikri jangi o'sha chitor işte hukmdori rano sank boshchiligida o'sha salkam yuz minglik nechinchi yilni bu aytdimku bir ming besh yuz yigirma yettinchi yil o'n oltinchi mart kuni o'n oltinchi mart kuni boshlanyapti boshlanadi jang bir kun davom etgan o'sha şey, e, to' e, ertalab to'qqizda boshlanadi bobur va ra'no sang qo'shinlari to'qnashadilar endi ba'zi bir ma'lumotlarga ko'ra ikki yuz ming deydi ba'zi ba'zibir endi mayli biz sakson yuz ming deb olaylik mayli hind qo'shinlarini kamida de besh yuzta fili bilan kamida kamida de besh yuzta fili bilan qarang quloqni qomatga ke keltiruvchi shovqin bilan jangga kiradi ya'ni tasavvur qiling haligi fillarning bo'kirishi mana ot minglab otlarning dupiri boyagi burg'ularning o'sha nima qilishi haligi chiyillashi nog'ora surnay ehhe yuz minglab odamlarni hayqirishini tasavvur qiling chang to'zon natijada mana shunda quloqni qomatga ke keltiruvchi shovqin bilan hindlar markaziga boburning markaziga tashlanadilar markaz nihoyatda mustahkam chunki bu yerda aytdimku bobur qalin saflarni aynin markazga qo'ygan shunda ustoz ali qulining martirlari e, boburning buyrug'i bilan o't ocha boshlaydilar martirlar hmm. boyagi zambaraklar fillar bostirib kelyaptiyu bobur o'rtadan zambar uzoqqa otuvchi zambaraklarni ishga soladi va og'ir boyagi katta toshlar bor tasavvur qiling o'sha yadro tosh u qanaqa katta u nech hmm. ellik yuz kiloli toshlar fillarga qarab gumburlab tega boshlaydida endi fillarni tasavvur qilavering bu o'sha martirlardan otilayotgan o'qlar o'sha bostirib kelayotgan o'sha yirik fillariga tega boshlaydi otliqlariga tega boshlaydi va ularni o'takasini yorib yuboradida gumburlab bo tegyapti fillar hayqirib o'sha orqaga qocha nima qilishni boshlaydida e, bobur mirzo jangning birinchi bosqichini qarang birinchi jang ikkita bosqichdan iborat bo'ladi ya'ni tushgacha abedgacha va abeddan kechgacha kechgacha jangning birinchi bosqichida dushmanning dushmanning artilleriya e, dushmanni artilleriya yordamida holdan toydirish va jangni e, nima deydi dushmanni holdan toydirib qulay vaziyatni kutishga qaror qildi bobur chunki sarkarda juda tajribalida qoyil qolish kerak zahriddin muhammad bobur nihoyat katta tajribalar orttirgan qarang shayboniyxonlar shayboniylar undan ham kuchli bo'lgan bo'lsa ta, tasavvur qiling daxshat bu jangda o'zbek nimalari ham jangga kelgan yordamga yordamga kelgan ubaydullx ha yordamga chaqirilgan juda ko'p o'zbek jangchilari endi bobur ham o'zbek aslida aslida turkiya hammasi o'zbek va ixtiyor aka o'zi aytadi o'zi kitobida ham aytadiku endi samarqand ahli shayboniylarni tanladi deb ubaydullaxonni tanladi hmm. biz nima qilamiz deydik albatta lekin undan keyin ular diplomatik aloqalar o'rnatib hamkorlikda shunday <coughs> demak jangning birinchi nimasida bobur jiddiyroq e, nima deydi u vaziyatni kutishga u himoyada turishga qaror qildi qancha holdan toydirib deyarli tushgacha o'sha şey, deyarli to'liq himoyada turdi bobur lekin o't ochyapti lekin qatti qarshi hujumga o'tmayapti jangni shu darajada to'liq nazorat qilib turadi o'zining e, yordamchilarini qaranglar choparlarini tinimsiz qanotlarga yuborib turadi choparlarni ya'ni bobur nima deyapti o'zining de, özün, e, buyrug'isiz bironta ham qo'shin turi ham o'sha qismi jangga kirmasligini buyuradi har hmm. qanday o'ljaga yoki boshqa narsaga chalg'imaslikni buyuradi qarang mening buyrug'imsiz bironta ham qo'shin qismi jangga kirmasin deyapti de, bobur demak bobur o'zi shaxsan shaxsan nazorat qilyapti aytyapman choparlari hmm. tinimsiz adbyutant choparlari hmm. boyagi e, sarkardalarga o'g'illariga boyagi o'zini e, aska nimalariga jo'natib hmm. turibdi o'sha menin buyrug'imsiz jangga kirilmasin deyapti qarang e, hindlarni hujumlari dastlab deyarli osonlik bilan qaytariladi markazga chunki hmm. markazni uloqtirib yubordida boyagi u haligi zambaraklar o't ochyapti nayzalar boshqa kamonlar va hindlar bu yerda o'sha tushundiki ular markazni ololmasdi bu ra'no sang uchun yoqimsiz syurpriz bo'lgandida u o'ylagandi bitta zarba bersam boburni markazini yorib o'tib ketaman deb o'ylagandi lekin bu chiqmadi o'xshamadi va markazda hech narsa qila olmasligini e, bil, bilgach ra'no sang ya'ni o'zining rasulr turkiylarni qanotlariga zarba berishni e, buyuradi demak markazda hech narsaga e, nima deydi markazda hech qanaqangi nimaga erishmagandan keyin u boburni qanotlaridan majaqlab tashlashga harakat qildi aytishlaricha qarang o'sha yerda solnomachilar baribir endi yozib qoldirganki turkiylarning qanotiga zarbalar berish boshlandi o'ng va so'l qanotda e, o'sha sonnomachilarning aytishicha dahshatli jang boshlanadi go'yo zamin titrayotganday edi hmm. yer qimirlayotganday bo'ladi chunki o'sha minglab otlar boyagi tuya e, nimalar fillar endi o'sha nimaga markazdan e, o'sha qanotlarga o'tdi bu yerda metal ya'ni hammada metalku kiyim zirhlar boyagi e, anavilar qilichlar e, kamonlar hammasi nayzalarning o'sha metallarning shaqirlashi keyin o'qlarning shuvillab uchishi mushketlarning gumbirlashi otlarning dupuri xullas quloqni qomatga keltirardi dastlab rashputlar turkiylarni o'ng qanotiga o'z fillarini va otlari bilan zarba beradilar <laughs> hamla shu darajada qudratli ediki bobur qo'shini larzaga keladi lekin baribir bir halqib tushadida va u zarbani bobur bu yerda juda yaxshi taktika tanlagan ekan ikkita qanotni zovur qazdirib qo'ygan bo'ladi ikkita qanotni zovur bor ya'ni nima chuqurlik jarlik hosil qilgan chunki u yerda yorib o'tishini u sezganda baribir ikkita baribir qanotlar unchalik kuchli emas edida markazdagiday bobur o'sha qarang qanotlar hatto o'sha nima deydi bitta qanot sal zaiflashib ham qoladi shu darajada qudratli zarba natijasida qanotlar o'sha zaiflashib qolgan paytda shunda boburning o'sha bo'la nima deydi xolavachchasi chin temur chin temur o'zining korpusi bilan jangga kontr atakaga o'tadi ya'ni qarshi hujumga o'tadi chin temur racm chin temurning zarbasi rachputlar hamlasini esankiratib qo'ydi ya'ni bo'g'ib qo'ydi hamlani hamlani yo'qqa chiqardi chin temur otryadlari dushmanning markazigacha suqulib kira boshlaydilar ya'ni og'ir kavaleriya edi chin temur hmm. va jangga kiradida e, supurib tashladida a boyagi nimasini uloqtirib yubordi qanotlaridagi bitta qanotni hujumini uloqtirib yubordi hatto o'zi ham markazgacha yorib kirishga muvaffaq bo'ladi e, bu qahramonligi uchun bu buyuk sarkarda o'sha o'zini nimasini o'sha xolavachchasini keyin ulug' martabalar va mukofotlar bilan siylaydi xuddi bir marshallik unvonini berganday chin temurga o'sha keyin katta mukofotlar e, va o'sha nimalar beradi amallar beradi shunday voqealar qarang dahshatli o'sha jangning o'sha hal qiluvchi nimasi edida bular chin temurning hujumidan keyin rachutlar nima deydi ancha o'sha nimasi qochdida bu yerda ularni ancha nimasi yo'qoldi shiddati shunday bo'lsada bu voqealarga parallel ravishda hindlar baribir qanotlardan o'z hujumlarini to'xtatmayotgandilar bobur markazida turgan qo'shinlarini qanotlarga yordamga yubora boshlaydi chunki ko'rdiki ikkita qanot baribir e, bittasi o'sha chin temurning hujumlari natijasida bitta qanot e, yaxshi nima saqlab qolgan bo'lsa lekin ikkinchi qanot ham bor edda natijada hmm. bobur o'sha qanotlarini saqlab qolish uchun o'zini e, rezerv ya'ni zaxiralarini jangga tashlay boshlaydi markazda turgan qo'shinlarni qanot markazini ham bobur boyagi o'zini qalin markazidagi askarlarini ham qanotlarga e, yordamga sura boshlaydi va ular nafaqat dushman hujumlarini qaytaradilar balki e, ularni markazga qarab qisib bora boshlaydilar hmm. qarang nima uchun bunday qilyapti g'ayratxo'ja boyagi qanotlarni endi bobur atayin markazga qisib borishni hmm. boshlaydi nima uchun markazga qisib qisib borishni boshlaydi chunki bu yerda artilleriya bor hmm. artilleriyani tagiga olib kela boshlaydi hindlarni ikki tarafdan qisib kelyaptida otliqlar hindlar markazga qarab qisib kelayotgan paytda yevropadagi qaysi jangda biz shuni ko'rdik ya'ni olib kelib napolonni janglarida ko'rdiku adashmasam hozir mana qaysi jangda ixtiyor aka bu taktika juda judayam o'xshash ya'ni shunday olib keldiki shunday olib kelibtagiga olib kelib qo'ydi qarang o'zi bizdan ko'p narsa o'rganganda bu yevropa undan keyin uch yuz yildan keyinng o'sha bobur o'sha yerda juda ajoyib taktika ishlatadi hindlarni o'zini artilleriyasini tagiga olib kirib boyagi o'sha nimalar e, artilleriya o'qqa tuta boshlaydi halokatli o't ochishni boshlaydi va hindlarni o'sha yerda juda ko'pini o'sha mayib majruh qiladi jangning qizig'ida qarang o'sha lacu rachput boshlaridan biri a, silha silha degani siarachput o'zini olti ming qo'shini bilan bobur tarafiga o'tib ketadi endi bilmadim u nima bo'lgan u sotilganmi yoki o'sha jangni taqdirini hal bo'lishini ko'rdimisun yo tushundimi u bobur tarafiga o'zini olti ming askarini olib o'tib ketib qoladi bu yerda o'sha hindlarni endi kayfiyatini tasavvur qilavering ular jangda endi ana yutamiz mana yutamiz deb turgan paytda bu yerda olti ming qo'shini bobur tarafiga o'tib ketyapti mana shu nima bilan jangning birinchi bosqichi fazasi tugaydi to'rt soat davom etganda tushlik bo'ldida endi jang surati mana shu susayadi men hayron qoldim balki ular tushlik qilganmi abed qilganmi <laughs> nima bo'lgan jang ancha susayadi e, tushdan keyin soat ikkilarga yaqin yana jang avj olishni boshlaydi qarang bu ikkinchi fazasi hmm. edi jangni rashputlar bobur armiyasini yorib o'ta olmagandan so'ng e, o'sha şey nima deydi jangni ruhlantirish uchun ra'no sangni o'zi jangga kiradi ya'ni oldingi qatorlarda jangga kirishga ha demak o'zi ham mohir sarkarda albatta u rachutda jangga kiradida lekin jangni boshida rano sanga og'ir yaralanadi hmm. og'ir yaralanadi xuddi bu haligi deze jangga kirib halok bo'lgandiyu <laughs> marengo jangida xuddi shunday rano sanga og'ir yaralanadi e, rachputlar qarang o'zini sarkardalari yaralanganligidan o'sha kayfiyatlari tushib ketganda rachпuт knyazlari hatto yolg'ondan boshqa bir knyazni rajo rano sanga o'xshatib filga o'tqazishadida ya'ni askarlar mana sarkardamiz hech narsa qilmagan degan maqsadda ra'no sanga og'ir yaralangan uni olib ketishgan uni yashirib qo'yishdi bir joyda lekin baribir mana shu yolg'on ham yordam bermadi endi ko'pchilik menimcha bilib qo'yganda xullas bu taktikalar yordam bermadi dushman saflarida sarosima boshlanadi zahiddin muhammad bobur jangni nihoyatda puxtalik bilan kuzatib turganda bu sarosimani u darrov ilg'adi endi razvedka boyagi nimalar hmm. yaxshi ishlasa kerakda shunda o'zini eng sara o'sha kavaleriyasi ya'ni gvardiyasini jangga tashlaydi bu orqada yashirib qo'ygandida bobur bobur uni yashirib qo'yganda himoya istiqomlari orqasidan boyagi gvardiya chiqib kela boshlaydi va dushman ustiga yopiriladi mustafa arrumiy ya'ni boya turkiyadan kelgan o'sha nima mustafa arrumiy uch oyoqli mushketlarini ham boburning buyrug'i bilan oldinga olib chiqadi siljitadi oldinga olib chiqadi dushmanga ajal o'qini socha boshlaydilar markazdan esa boyagi qarang g'ildiraklarga o'rnatilgan artilleriya bobur bu yerda ham puxta ish qilgan ekan g'ildirak u paytda hali g'ildiraklarga o'rnatilmaganda ko'p artilleriya g'ildiraklarga o'rnatilgan artilleriya ham oldinga chiqadida yana o't ocha boshlaydilar xuddi shonli armiya qarang zahriddi muhammadi boburning shonli armiyasi go'yo ulkan to'lqin kabi ya'ni bunday to'lqin bo'ladiku jang haligi dengizda to'lqin kabi dushman qatorlarini ko'mib yubora boshladi jangni hal qiluvchi daqiqalari boshlangan edi dushman son jihatdan hali ham ustun edi chunki u katta armiya juda katta uni katta qismi mayib majruh bo'lgan halok bo'lgan lekin u baribir hali ham katta a, u turkiylarni e, nima deydi dushman ham son jihatdan ustun bo'lib u turkiylarga oxirgi hamlasini berishga ham qaror qiladi o'sha knyязь rachputlar oxirgi hamlaga e, go'yo jang baribir rachputlar g'alabasi bilan yakunlanishi kerakda edi ular ulkan yo'qotishlarga qaramay hali ham bostirib kelishda davom etadilar shunda bobur o'zining oxirgi zaxiralarini yengil kavaleriyasini ham jangga tashlaydi jangga tashla tinimsiz qirg'in hindlarni batamom holdan toydirgan edi nihoyat ularning saflari titrab ketdi hmm. ya'ni bu drognul deydiku va oxiri chekinish boshlanadi chekinish boshlandi hindlarda bobur o'sha turib berdi armiyasi o'sha hindlarni ming katta armiyasi bo'lsa ham va oxiri chekintirishga muvaffaq bo'ldi ikkinchi marta u hindlarning katta armiyasini mag'lub qilyapti hmm. bu kattaroq edi bu ibrohim lodinikidan kattaroq edi u bu hal qiluvchi jang edi aslida emas aslida bu hal qiluvchi jangat shunda e, bobur shunda tushundiki demak endi asosiy butun front bo'ylab hujumga o'tishni buyuradi va to'lg'ama usulini e, e, nima qilishni buyurdi to'lg'ama usulini amalga oshirishni buyurdi dushman endi tum taraqi qochishni boshlaydi chunki butun uchala e, markaz e, ikkita qanot hujumga o'tgandan keyin e, nimalar dushman qochishni boshlaydi hindlar ra'no sangani hatto ko'tarib olib qocha boshlaydilar dushman ya'ni u o'lmagan ha u o'lmagan u yarador bo'lgan u hatto keyin jangdan keyin nima degan ekan qasamyod qilgan ekan men boburni yengmagunimcha chitorga qaytmayman ya'ni o'zini kinyazligiga' i̇şte, ra rajjasxonga lekin u keyin o'ladi baribir o'sha i̇şte, yara olgan og'ir yarasi uni baribir işte, oradan bir yildan keyin u vafot etadi taxminan bir yildan keyin aha bobur qo'shini dushman lageriga bostirib kiradi va o'ljalarni qo'lga kirita boshlaydilar ya'ni dushman lageri yor markazni ular egallab bo'ldi ya'ni jang tugadi hisoblanadi jang deyarli tugadi dushman qocha hmm. boshladi barcha frontda dushman qocha boshladi bobur shunda nima dedi qo'shinning yarmiga o'sha boyagi o'ljalarni olish qolgan yarmiga şey, ayniqsa kavaleriyaga dushmanni taqib qilishni buyuradi ayniqsa chin temur boyagi nima ham e, humoyun mirzo bularni taqib qilishni boshlaydi ta'qib qilish qorong'u kechgacha davom etadi qarang o'sha juda ko'p hindlar qochib borayotgan hindlarni bu yerda o'sha qirg'in qiladi albatta endi chunki armiya yengish kerak e, edi ha o'rta asrlar e, e, bu buyuk g'alabadan keyin bilasiz bobur o'z saltanatini poytaxtini agraga ko'chirgan ekan mana shu g'alabadan <laughs> keyin <laughs> hindiston qo'lga kiritildi hisob nega <laughs> agra -sikri -ga usa, si, hmm. Sikri denke, agra boyagi e sikriga yaqin edida boya kartasida ko'rsatdimku sikridan keyin agra egallandi keyin dehli va uh, natijada o'sha agrani endi agrani bilmadim balki o'sha shahardan uh, sal chekkaroqda bir uh, so'lim bo'lganogi uchunmi hmm. bobur mana shu yerni o'z saltanatini poytaxti deb e'lon qiladi bu jangdan keyin shayboniylar uh, zahriddi muhammad boburga tabrik nimasini jo'natgan ekanlar mana shayboniylar shayboniylar qutloq demak munosabatlar munab albatta jangda shayboniylar ham qatnashgan hurmatli muxlislar ikkalasi bizning ajdodimiz deymizku shunday biz ularni ajratmasligimiz kerak chunki ular o'sha besh yuz yil oldin besh yuz yil bo'ladi ha besh yuz yil bo'ladi to'pato'g'ri masalan mana shu jangga to'rt yildan keyin besh yuz yil bo'ladi besh yuz yil bo'ladi demak besh yuz yil oldin ular kelishib olishgan hurmatli muxlislar besh yuz yil oldin ular kelishib olishgan ikkalasi ham bizning ajdodimiz nimalar bo'lmay deyiz endi ixtiyor aka ruxsatingiz bilan bir video bor edi shu internet tarmog'ida shuni qo'ysak siz aytgan narsalarning isboti o'laroq xanuva jangi to'g'risida kichik bir video bor ekan bir olti daqiqalik adashmasam shuni qo'yyapmizmi shokirjon hozir qo'ydikmi battle battle of of se ye rana sanga और बाबर के बीच सेवा में yani hurmatli muxlislar mana bu videoda ko'rishimiz mumkin o'sha vaqtda hali bobur kelmagan endi u yana o'sha xatolik mo'g'ul imperiyasidi mana yashilda belgilangan mana yuqori qismda ko'rib turishingiz mumkin yashilda belgilangan bu shu mo'g'ul imperiyasi deyapti lekin mana endi yigirma oltinchi yilda endi bu yerda lekin bir e'tibor e'tibormi shu joyda to'xtating demak mana bu yerda boburni suratini boshqacha chizishyapti bixtiyor aka hozir bir e'tiborli jihat chiqib qoldi hozir bir daqiqa qarang hmm. ixtiyor aka mana hozir mana mo'g'ul imperiyasi deyaptiku mo'g'ul imperiyasi deganda endi di boburiylarni nazarda bobur tutyapti sariqda rajbutlarraj va bengal mana sulton sultonligi hmm. deyapti <laughs> bular ham yordamga kelganda keyin ha, ha. mana hmm. qarang demak bobur yigirma oltinchi yilda egalladi panipat jangidan hmm. keyin egalladi lekin shunda ham rajputlarda juda katta hudud qolgan ekan mana rajputlar hmm. davom ettiramiz endi men e'tibor bergan jihatim boburni suratini qarang bu bugungi o'zbeklarga yaqin chizishdi işte. hmm, shunday lekin mo'g'ullar imperiyasi işte, deyishyapti bunisi qiziq bu rajputlar bo'lishi kerak bular demak rajputlar ha ya'ni hmm. uh, bular shu uh, sekin asta boburga mana bobur aytyapti sen kelishuvni buzding deyapti rajputlarga mana hozir <laughs> ingliz tilida yozganda sen kelishuvni buzding deb aytyapti endi bu buyog'ida mahmud lodi bilan qarang hmm. bu boap panipad jangi panipad jangi panipad jangi bo'lib o'tdi bundan keyin mana rajputlar bu yerda endi savol qo'yishyapti tushunishim bo'yicha mahmud lodini bo'lsa kerak nima hmm. ish qilishi haqida bu o'sha hannuvan jangimi mana shundan olishan qarang mana endi zahirddin muhammad bobur temurning avlodiman deb endi temurni albatta noto'g'ri suratini olishgan chunki bunaqa boburni buvasi bunaqa bo'lishi mumkin emas demak bu yerda men boshqaraman deyaptimi ha shunday <coughs> mening aytganim bo'ladi deyapti <coughs> lekin bunga uh, rozi bo'lmayapti <coughs> uh -huh. uh, rachput <coughs> rachbutlar sardori bunga rozi bo'lmayotganini uh, ko'rishimiz mumkin va u atrofiga ya'ni koalitsiya deydimi hmm. koalitsiya Baya, yig'yapti boyagi ittifoqda ittifoqa uh. <coughs> bir <coughs> ming besh şey yuz yigirma yettinchi yil demak mana o'n oltinchi mart jang boshlanishi arafasida agradan mana mahmud, mahmud lodiyning Lodi. sekin asta yorga rachputlarga ge yordamga kelishishi <laughs> <A>. mana shu <laughs> ishlarni o'zi biz qilishimiz kerakde o'zi biz qilishimiz kerak mana kelishishdi <laughs> bular mahmud lodiy bilan demak maqsad zahirdin muhammad boburni h hasanxon mevat hukmdori bu boya siz aytgan ha o'sha hasanxon mana hamma yordamga to'planyapti qarang hamma rajputlarga yordamga yig'ilyapti shunda nechchi ming askar bo'lib keta dedingiz endi ikki yuz ming deb hisob baholagan oburniki boburniki o'ttiz qirq ming atrofida juda katta farqi mayli yuz ming bo'lsin ham baribir katta yuz ming bo'lsin ham u hazil ekanmas mana bu <coughs> Man, bobur taqiqlayapti ichkilikni shunday ixtiyor aka mana hozir ko'rasiz ichkilikni taqiqlayapti o'z qo'shini safida mana bo'ldi endi ichmaymiz deyapti o' shu vaqtgacha ichilgani ham uncha yaxshi emas lekin endi chunki ichib qanday jangga kirish mumkin shu safafiylar bilan nima bo'lgan payt shu o'rganganmandebo'lgan yoki temuriylarni o'zida ham bo'lgan endi xudo biladi mana endi endiaua oltmish kilometr mana endi boyagi siz aytgan mana boburning <coughs> qo'shinlarini joylashtirish tartibi boya to'g'ama deysizmi to'lg'ama to'lg'ama mana to'lg'ama aylanib o'tadi bu <coughs> yerda mana tul'gma deb yozilgan <medibiyazlijen>. to'lg'ama <coughs> uslubida deb <a, coughs> <coughs> <coughs> kavaleriyani ikkiga qarang yon tarafga qo'yapti mana qarang <coughs> ular bostirib kelyapti rajputlar ha rajputlar bostirib kelyapti bobur armiyasini qarang mm -hmm. boyagi siz aytgandek mana zanjirli orasida va xonuva jangi rajputlar, rajputlar. rajputlar mana jang lekin rajputlar bir m mana bobur ko'dingizi boburni qo'shini rachputlarni qo'shinini qarang shunda bobur boyagi nimaga to'plaganda lagerga aytdimku to'xtatib turing shu joyda demak ular hozir mana lager qilib tekis qilib ushladi ha shunday lekin qarang rajputlar tarafda haqiqatdan juda ko'p ixtiyor <laughs> aka uchga birdabu boburda yuragi ham bo'lgan ekanda toblanganda jangda qarang bizgacha ixtiyor aka buni nega aytyapman bobur dilbar shaxs biz endi boburni haligi shoir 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 deb ko'rsatib ko'rsataverishgandanchi hmm, keyin suratlarida ham bir haligi faqat shunday nima deydi egilib she'r yozib o'tirganga o'xshaydi axir u bobur mu sher deganiku bu bu yo'lbars shunday qarang ikkinchi marta ya'ni deyarli ikki yil ichida ikki yil ichida ikkita katta jang ikkita katta jang va ikkalasida ham kam qo'shin bilan bo hurmatli muxlislar mana bizning ajdodlarimiz qanday bo'lishgan qo'rqmaslik kerak hech kimdan ikki e, hmm. marta jang qilyapti o'ziga begona bo'lgan endi to'g'ri temur tomonidan bunga meros sifatida qoldirilgan deyiladi lekin o'zi bevosita bo'lmagan joyda ikki marta juda kam sonlik eng kamida ikki barovar kam sonli qo'shin bilan shunday <laughs> jangga kiryapti demak mana yani, e, davom ettiramiz shokirjon haiqata katta farqi mana hozir shu ko'iihda ham mana belgilayapti u boburni kamligini dastlab markazga zarba beryapti boya aytganimizdek mana boburni qo'shini mana qanday o'rab nima qilib ha ha bular qanday tekis turibdi mana endi mana zambarak o't ochyapti nkordingiz markazni yorib o'taolmaydi dastlab bular markazga zarba beradi endi haligi ruschada aytadiku против лома нет приема deydi qanday qilib zambaraklarga qarshi fillar qocha boshladi yani. ko'rdingizmi va o'zinikilarga ziyn ha, yetkazadi ana mana endi kavaleriya tushdi hujumga ha kavaleriya hujumga tushdi va uning kavaleriyasi yutqizdi kavaleriyasini yanchib tashlaydi yanchibtashlaydi artilleriya bilan <laughs> va qarang rajput rajputlarni sardoriga anaqa qilishadi <laughs> mana to'xtating shu joyda mana yoz u uh, yerda maslahatlashishyaptiki şey aytishyaptiki u <laughs> uning buni rejasi o'zgartiradi o'zgartiradida uning rejasi ani ruschada само deydiyu ya'ni uning rejasi juda nomaqbul reja edi deb mana buni endi bu yerda zaharni belgisini ko'rsatishgan uni keyin bilmadim rajputni yo bu jangga kirib nima bo'ladi yaralanadi yo'q ya, to'g'ri keyin demoqchiman chunki bir yildan keyin o'lai ha bir yildan keyin ani davom ettiramiz <coughs> <coughs> va yigirma sakkizinchi yilda ranasanga bir yildan keyin vafot vafot etadi ranasanga lekin vafot etganda ham juunaqa katta bo'l qirq olti yosh bo'lgan ekan endi u vaqtda bu juda normal yosh va mana poytaxtni o'zgarishi agraga demak mana poytaxt agraga o'zgardi endi va bu yerda yana kichik o'zgarishlar <coughs> uh, tushunishim bo'yicha rachputlarni o'rniga yana rano sanganuni kimnidir qo'ygan shekli u yerga albatta boburga keyin sadoqatini shu namoyon qilgan nimalar qo'yapti rajputlarni albatta rajputlar bilan uzoq bular keyin ittifoq nima tuzishadiyu keyin oxiri e, yani yani, Rajput, akbar shohni avrangzeb zamonida o'sha islomlashtirish davrida bular yana isyon ko'taradi yana ishon ungacha lekin uni otasimian qiz oladi ha Şu ol, abarsho akbarshoh ha shunda shu filmdan ham o'zi olib qo'ysak bo'larekanda qo'ysak bo'lardi ya'ni e, rachutlardan qiz oladi hmm. endi rosayam hindlar uni o'ziga mos qilib ishlagan endi albatta lekin shu filmlarni aytib biz ishlashimiz kerak deymiz ixtiyor aka yo' o'zi mana shu jang mana tayyor tema deymanda mana qancha mana o kinochilarimizga ham mana maslahat bu hali teginilmagan toi va harbiylarimizga ham o'rganishga juda jud jiddiy yana eslatib o'tamiz mana hozir mudofaa vazirligi juda ko'p qiziqish bildiryaptik bizni ko'rsatuvlarga hurmatli muxlislar ya'ni mana shunday tarixni barchamiz bilishimiz kerak va shunday o'rganishimiz kerak biz ixtiyoriga bilan kelishib olganmiz juma kuni biz ya'ni hmm. haftaning yakuniga yaqin ko'pchilik shanba kuni ishlamaydi bilamiz dam oladi va dushanbada yana ishga chiqadi shuning uchun biz juma kuni xalq ruhiyatini ko'taradigan o'zligini yanada ham anglatadigan ya'ni bu tarixda <coughs> g'olib bo'lgan g'olib bo'lgan bir millat ekanligini xalq ekanligini ko'rsatuvchi ko'rsatuvlar ko'rsatuvlar qilishni reja qilib olganmiz yor Daya... aka davom etamiz mayli endi savollar bo'lsa marhamat davom ettiramiz bu janglar endi tugadi bobur mana shundan keyin saltanat o'rnatdi shundan keyin imperiya boshlandi desa bo'ladimi yoki o'sha panipatdamidi yo'q yo'q mana shu jangdan keyin panipat emas bu karol marks aytdimku gastings mana shu edi deb aytgan demak mana shu panipat emas bu jangni aytadi chunki bu jangda hal qiluvchi agar bu yerda bobur yutqizgan tamom tamom rashutlar buni yanchib tashladi rajputlar va bengal sultoni undan keyin sultonyi mahmudloi egallab panjobdan ham uloqtirib yuborardi boburni aniq balki afg'onistondan ham balki keyinchalik xuddi keyinchalik o'g'li ham haligi sherxonga qarshi nima bo'ladiyu bu ham xuddi o'shanaqa vaziyat deyarli mana shu bobur mirzoni mana shunday ajoyib janglari bo'lgan albatta buyuk g'alabalari bo'lgan hop savollar bo'lsa marhamat hop demak bobur imperiyasini dunyo mo'g'ullar imperiyasi deb biladi biz bilamizki bu turkiy imperiya bu yerda kim xato qilyapti dunyomi yoki mizmi hurmatli muxlis tarix xato qilyapti deb hazillashamiz yo'q demak mo'g'ul uh va turk atamasiga biz haligacha oxirigacha uh bir aniqlik kiritib olmadik ya'ni mo'g'ul eng yaqin kelganimiz professor g'aybulla boboyorov ta'biri bilan aytganda bular amakivachchalar shunday ya'ni begona uh emas qiziq holat -huh. biz uh bugun -huh. uh turkiylar -huh. deganda ko'p asosan islom diniga e'tiqod qiluvchilarni bilamiz endi masalan tatarlar qozoqlar qirg'iz o'zbek qoraqalpoq turkman u uh, yerdagi usmonli uh, hozir bugungi kundagi turklar ozarbayjonlar va uh, hokazo biz hmm. aslida turkiylar juda keng hududlarni egallagan turli dinlarga e'tiqod qilgan masalan naymanlar bo'lgan hmm. bu Bo, xristian diniga e'tiqod qiluvchi turklar bo'lgan hurmatli muxlislar <coughs> xristian diniga e'tiqod qiluvchi naymanlar bo'lgan yoki uh, shamanizm yoki buddaga uh, buddaviylik diniga e'tiqod qiluvchilar bo'lgan yokitur turkiylarning qadimiy o'sha tangrichilik diniga e'tiqod qiluvchilar bo'lgan qisman zardushdi ya'ni bular juda yam xilma xil bo'lgan shuning uchun biz balki hali hammani tanimaymiz masalan atilla bo'lgan men masalan hozir uni dinini ham uncha yaxshi tangrichilik an tangrichilik bo'lsa atillani biz bilamiz g'arbiy yevropani titratgan rimga kirib borgan so'ng iltimoslardan keyin u yerga tegmasdan o'sha halii madaniy yodgorliklarga tegmasdan qaytib chiqib ketgan atilla ya'ni mana shunday juda katta xalq turkiylar juda ham katta xalq manteski aytganmidi agar, agar turkiylar dunyo turkiylardaa tarixni ko'rmagan deb aytgan bo'lar ya'ni ularni ular u ula, aytganki hatto turkiylarni o'zi ham bilmaydi o'zini tarixini to'liq degan to'ppa to'g'ri mana biz oxirigacha bilmaymiz o'rganyapmiz o'rganishimiz organi kerak demak turk va mo'g'ulni biz hali nuqta qo'ydik deya olmaymiz shuning uchun boburni buyuk mo'g'ullar imperiyasi deyilishiga sabab endi shunday ketib qolgan o'sha vaqtda endi bizdan tarixchilar chiqib to'g'irlamaganda o'sha vaqtda to'g'rimi ixtiyor aka mana ixtiyor aka tarixchilar mana bugun bu narsani qayta qayta ta'kidlayapmiz lekin sovet ittifoqi davrida bizga o'z tariximizni o'qitilmayotgan o'z tariximiz bo'yicha ilmiy ishlar qilishga yo'l qo'yilmayotgan bir vaqtda biz albatta ularga qarshi chiqa olmaganmiz yo jahon qachon tan oladi deb mana katta bir filmlar ishlasa katta asarlar yaratilsa a singdirish kerak ilmiy katta munozaralarda borib ular bilan bahslasha olish kerak konferensiyalar qilish kerak konferensiya uyushtirib inglizchani bilish kerak uning uchun ular bilan ey nima deyapsan bu boburiylar mana kerak bo'lsa isbotlab ko'rsatish kerak qarang mana o'zi bir mantiq mana <coughs> shu yerda ham uh, muxlislar <coughs> demak uh, o'sha hindistondagi boburni imperiyasini buyuk mo'g'ullar imperiyasi deyishadida lekin hamma yerda turkiylar deb gapirishadi shunday ya? ya'ni bu yerda turkiylar hukmron edi buyuk mo'g'ullar imperiyasida turkiylar hukmron edi yani, tushundingiza demak yana bir uh, talqin bor <coughs> ekan ixtiyor aka ajoyib talqin mo'g'ul va mangol bu boshqa boshqa millat deyishadi qarg balki balki chunki ruschada qarang ruschada haqiqatdan ham mogul degan so'z bor ekan mogoli deyishadi o'sha mana великий моголы mogul, mogul lekin mongol bu boshqa bu sovet ittifoqini hosilasi deyishadi hattoki <laughs> e, yani mo'g'ulistonga endi sovet ittifoqi o'sha manjuriylarni bosib olib mo'g'ulistonlarni o'z hmm. hududida ushlab turib ta'sir doirasida ushlab turganda ularga aytgan ekan sizni bobongiz bo'ladi chingizxon ular bola, xursand bo'lib ketgan ekan <laughs> to'ppa to'g'ri mana bizni bobomiz bor ekanda chunki mana qarang mo'g'ullar borgan joy mo'g'ullar borgan joy turkiylashdi deb hamma yerda aytiladi shunday masalan o'sha arab xalifaligigacha kirib borgan mo'g'ullar shundan keyin aytiladiki u yerlar turkiylashdieyd qiziq mo'g'ullar boryapti turkiylashyapti hindistonga hindistonda buyuk mo'g'ullar imperiyasi deyaptida turklar hukmron deyapti mana ingliz yevropa tarixchilar ham yozyapti ekan bunday deyaptida bu bobur bilan shayboniylar haqida bular o'zbeklar edi mana bular o'zbeklashgan mo'g'ullar edi bular <laughs> bularshu ikkalasi <da şuna> <laughs> <laughs> bitta qanday o'zbeklashishi mumkin qanday o'zbek <laughs> turkiyda hammasi albatta <rehearsals> ho'p demak hurmatli muxlislar demak bu qarang buyuk mo'g'ullar imperiyasi deyapti g'arb lekin biz bunga oh voh qilganimizdan hech narsa bo'lmaydi biz ko'proq ishlashimiz kerak chunki bizda mas'uliyat ko'proq chunki biz uch yuz yilcha ozgina dam olgan xalqmiz og'riqli bo'lsa ha savollarni davom etamiz bobur avlodlari hozir qayerda hindistonda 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 va o'zbekistonga kelib ham ketishgandi mustaqillikdan keyin hindistonda bobur avlodlari bor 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 ho'p eronda safabiylardan so'ng hokimiyatni qanday qilib forsiylar egalladi keyin o'zi qajariylar e, deydimi qajorlar hmm, hmm. ular xullas e, forsiylar bir ming to'qqiz yuz yigirmanchi yillarda hokimiyatni qo'lga olishgan shoh hoi ma usmoniylarni yiqitgandan keyin saltanatni bu boyagi yevropa bilan rossiyani fitnalari bilan eronga fors eronda ham turkiylar turkiylaryti va shoh ular turkiylarni o'rta osiyoda ham yiqitdi ya'ni barcha yerda turkiylary barcha eronda ham yiqitdi usmonlikga faqat oxirida endi zo'rg'a saqlab qoldi albatta hop boburning o' osh o'sh shahrida masjidi bor ha bor bor shu haqida o' man suratini ham qo'yganman sulaymon tog'da haligi смотровая nima deydi manzara ko'radigan bir tomosha qiladigan joyi hmm. bor bu nimada ham yulduzi tunlarda ham yaxshi berilgan mana shu menimcha hmm. shu bobur ana ajoyib bir borish kerak o'zi ajoyib hop nega bizning tarixchilar tarix haqida gapirayotganda fors imperiyasi va qo'shnini past ko'rishga urinishadi unday emas yo'g' u qachon u pasta ku'rding masalan ismoil safaviy juda kuchga to'lgan edi u uh, shunday u shayboniyxonni haligi fitna qilib aldab hili ishlatib yengib qo'ydi и keyin hatto choldaron jangida yutqizgan bo'lsa ham u saqlab ha, qoldi imperiya fors emas u turkiy edi u o'zi fors ham emas u turkiya edi hurmatli muxlis keyin forslarn <coughs> hech qachon yerga urmaymiz nega forslarni yerga uramz o napolyon keyin davom etadi ho'p muhammad g'iyosiddin al muzaffariy xoqon o'zbekxon ha o'zbekxon desangiz bir deganda tushunardim oldin juda ko'p ism qo'yganingiz uchun o'zbekxon haqida tushunarli ko'rsatib olamiz boyagi sarkarda chin temur qarang yunusxonning nabirasi sulton ahmadxon birning o'g'li bo'lgan ekan uni otasi mo'g'ulistonni xoni bo'lgan Albet. ha albatta ha boya chin temur o'sha lashkar lashkarboshchisi bor bobur a va ba, u mo'g'uliston eng qizig'i bugungi mongoliya emas yo'q yo'q bu tarixiy mo'g'uliston bu yettisuv olmata hattoki toshkent hozirgi qozog'istonni katta mana albatta mana shu asli ya'ni turkiylarchi xullas ho'p nima deb o'ylaysiz hozirgi o'zbekiston sharoitida bizga qaysi tarixiy shaxslar savol aniqroq qilib bersang qolgan hindlar so, ha, ham boburga kontributsiya to'laganmi deb so'rashdi ha hammasi keyin sekin sekin boburiylarni qo'liga o'tadi ekan to inglizlar kelguncha boburiylar yani. boshqaradi bu buyerni hop hindlar boburiylarni tarixdan o'chirgan yo o'chira olmaydi ular tarixdan chunki asosiy tarix o'zi boburiylar bilan o'chira Uç, olmaydi albatta uch yuz yillik tarixni uch yuz yilliky'o'zi bo'lma hop bobur mirzo qo'shinlari texnik jihatdan ibrohim e lodiyning ustun bol. bo'lgan albatta ustun bo'lgan uning zambaraklari hmm. mushketlari bo'lgan mana usmoniylar bilan e, demak hamkorlik o'sha davrda juda kuchli bo'lgan ko'rdingizmi s hamkorlik qilish kerak hamkorlik qilish ha. kerak albatta texnologiya mana bugun hozir qozog'iston kaspiy dengizidagi <coughs> harbi flotini harbiy flotini kemalarini rivojlantirish turkiya bilan birga hamkorlikda qilayogan mana biz ham <coughs> dronlar <de>. sotib olish hamkorlik hamkorlik qilish kerak bo'lib qolishi hech gap emas <coughs> bu <coughs> keyinchalik <coughs> xorazm <coughs> shohlar <coughs> <coughs> ham hindistonni bosib olganmi shu mamluklar borgan o'sha bir ming ikki yuz oltinchi yil endi bu haqida demak keyinroq bilamiz mahat jangi edi to'pga e bo'ldi mahat jangi ha mahat jangida yodingizda bo'lsa kim edi sulton sulaymon sulton sulaymon hmm. sulton sulaymon vengerlar bilan urushayotganda mahat jangida yodingizda tusmdi tush ha bo'ldi bu yana turkiylarku demak biznikilarni usuli ekanda qarang bu nechinchi yil bir ming besh yuz o'sha davr ekandaaya bir xil davr ekanda hurmatli muxlis rahmat rahmat sulaymonxo'ja to'rayev kattakon rahmat shu oxirgacha eslay olmayotgandik maha jangi bir yil oldin bo'ladiyu bundan ana qarang demak mahat jangida xuddi shunaqa sultan sulaymon aldab ya'ni shunday bir o'zini bir chetini zaif qilib ko'rsatib turib ularni olib keladi taktika qiladi olib keladi va to'pga yuzlantirib paha mana shunday bo'lgan turkiylar janglarda taktikalar o'zi katta rol o'ynagan hozir hmm. ham u taktikalar e, eskirgani bilan eskirmaydi u texnologiyalar texnologiyalar albatta o'sha taktika o'sha tak taktik. hozir ham shu faqat texnologiyalar te bilan dishor aka o'zi mana shu davlat <coughs> organlari huquq tartibot organlari mana shu mana shu ko'rsatuvlarni aksincha rivojlantirish to'g'risida o'ylash kerak albatta ular ko'pincha mana shu ko'rsatuvlardan xavotir olishadida mana shu huquq tartibot organlari ish qilib qay bizga manau nimalarda yordam bersin texnik xodimlar bilan bu narsa narsanqa xaritalarni ishlaylik ularni hali qurol yaroqli namunalari bordir bularni ko'rsatish kerak aksincha ular huquq tartibot organlari bunday ko'rsuvlarni haligi e, moliyaviy tomondan emas bosh homiysi bo'lishi kerak o'zi aslida <laughs> shunday ular ko'pincha xavotir olishadi tinchlikmi ish qilib qanaqa ko'rsatuv hmm. ekan nima to'g'risida gap ketadi ey hurmatli muxlislar hurmatli huquq tartibot organlari biz milliy o'zlikni asrash uni rivojlantirish mustahkamlash mana shu hmm. maqsad chunki ildizidan uzilmagan xalqgina rivojlanadi ildizidan uzilsa mana afrikadagi ba'zi bir davlatlar tilini bilmaydi fransuz tiliga <im> o'tib ketgan degan ixtiyor aka nima degani bu alloh asrasin biz xuddiki o'zbekistonda o'zbek tilini bilmaydiganlar yashayapti degandek alloh asrasin bu narsadan buning uchun tarixi bog'lanish kerak <im> bunday ko'rsatuvlarni aksincha ko'paytirish kerak <im> barcha hurmatlilar savol paydo bo'ldi juda o'rinli savol ixtiyor <im> aka qarang nega shunday boburiylar inglizlarga yutqizib qo'ygan qolib ketdida chunki nea ch yuz yil keling uch yuz yil savollarni ketini uzmaymiz hmm. nega qolib ketdi endi bu faqat boburiylar emas butun sharqni nimasida yo mayli boburiylar o'ziga javob bersin deymizku nega qolib ketdi ixtiyor aka <coughs> bilmadim boyagi o'sha feodal munosabatlarda qolib ketishi kapitait ilm fan rivojlantirilmadi masalan biz boburiylar saltanatidagi olimlar haqida eshitmayapmizku hmm. <coughs> ixtiyor aka <coughs> endi ko'pchilik dinni ro'kach qiladi lekin yo'q unaqa emas unaqa emas ixtiyor aka dinni ro'kach qiladi lekin biz boshqa bir tarixchi kim edi nurbek hun husun akami tarix fanlari institutidan keli tarix fanlari institutidan husun aka kim tarix fanlari nomzodi dotsent husun aka hozir familiyalarini yodimdan ko'tardi husun akaga salom ko'rsatuvingiz juda zo'r bo'ldi ko'pchilik maqtadi husun aka bilan biz birinchi renessans to'g'risida gaplashdik hmm. birinchi renessans nima tufayli bo'ldi musulmonlar ediku islom dini ediku va hattoki men so'radim undan oldin nimaga unaqa ko'p rivojlanmagan desa endi to'g'risini aytsam undan oldin ilmlar ko'proq kohinlar uchun hmm. ruhoniylar uchun dedida -de Uh, keyinroq yeah. bo'lsa musulmonlar kelgandan keyin bu barcha uchun bo'lib ketdi keng ommaga bu kengommaga yaratib berdi sharoit yarat bundan buna buni targ'ib qilishdan nega qo'rqish kerak hmm. hayronman <laughs> yani endi to'g'ri ekspertiza bilan qo'rqitilaveradi ekspertiza bilan qo'rqitilaveradi hmm. lekin bu narsani kengroq yoyish kerak o'zi axir millat ildizida baquvvat turmasa millat tarixini zo'r bilmasa ertaga londonga o'qishga borib qayerdan desa o'zbekiston ho'p o'zbekistonn nimasi bilan barand... mana obidjon latipov nima dedi londonga borganda ho'p o'zbekiston to'g'risida gapirib er bering <laughs> desa ikkita gapdan keyin to'xtab qolyapmiz <laughs> bilmaymizda chunki bilmaymiz biz siz bilan geografiyani uh, ah, e, mana o'ttiz foizini ham o'zbekistonni gaplashmadik og'zimiz ochilib hayron o'tirbmiz shunaqa joylar bormi shunday tariximizni ham mana bilmaymiz yaxshi yashirilgan yani, ko'p narsa yashirilgan afrika xalqlari u katta tarixga ega emas shuning uchun ular tez tilini yo'qotdi ular biz buyuk bir nimaga yuk tarixn tashkil qil bizni yuz ellik yil ezib tashlasa ham qarang uzib uz, tashlaolmaydichunki qudratlida boyagi rishtalar qudratli albatta albatta uzib tashlaolmaydi hech qachon endi biz o'zi to'g'risi xursand evet. bo'ldik shu evet. mudofaa evet. vazirligidan shu ko'rsatuvlarga juda katta qiziqish bildirilganidan biz xursand bo'ldik chunki bu kerak kerak rahmat endi o'ylaymanki boshqa huquq tartibot organlari ham bunga ijobiy qiziqish bildirishadi salbiy tomondan emas bu tarix bu milliy o'zlik shunday bu siz kelajakdan xavotir olish kerak hurmatli muxlislar ixtiyor aka ko'rishuvni shu joyda yakunlaymiz yakunlaymizrahmat